Assalomu alaykum. 11-sentyabr sanasiga oid eng muhim so'nggi voqealar tafsiloti bilan efirda axborot dasturi. Dastlab bugun dasturimizda. Bugun insoniyat duch kelayotgan barcha muammolarning yechimi ham, ertangi farovon hayotimiz kafolati ham sifatli ta'limdir. Yurtimizda qisqa vaqtda amalga oshirilgan yangi formatdagi ta'lim jarayoniga nazar. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 7-yalpi majlisi o'z ishini yakunladi. Unda 16 ta masala, shu jumladan 7 ta qonun ko'rib chiqildi. Mamlakatimizning shimoli-g'arbiy energiya tizimini iste'molchilarning elektr ta'minoti ishonchliligini oshirish loyihasi, Xorazm podstansiyasidagi modernizatsiya jarayonlari. Poytaxtimizdagi ochiq metro yo'llari ostidagi bo'sh joylardan foydalanish bo'yicha infratuzilma taqdimoti. Sumbuladan keyin suv sovuq, mezondan so'ng kun. Ayni damlarning har onidan oqilona foydalanish zarur. Mavsumga hozirlik jarayonlardan reportaj. UNESCO shafeligida O'zbekistonning nomoddiy madaniy merosini ommalashtirishga yo'naltirilgan tadbirlar. Koronavirus pandemiyasi ta'lim sohasi oldiga ham qator yangi muammo va talablarni qo'ymoqda. Yangi o'quv yilining boshlanishi ham oqilona yondashuvni talab etmoqda. Davlatimiz rahbari ko'rsatmasiga muvofiq umumta'lim maktablarida dars jarayonlarini tashkil etish bo'yicha xalq fikri o'rganildi. Ota-onalar va muallimlar bilan maslahatlashgan holda harakatlar sxemasi tashkil qilinmoqda. Tuman va shahar hokimliklari, sektor rahbarlari maktablarni sanitar talablarga muvofiq birlamchi vositalar bilan to'liq ta'minlashga mas'ul etib belgilandi. Mahalliy xalq deputatlari kengashlari har bir tumandagi epidemiologik sharoitdan kelib chiqib qaror qabul qiladi. Shu asosda maktablar faoliyati yo'lga qo'yiladi. Yangi o'quv yilida umumiy o'rta ta'lim maktablarida tatbiq etiladigan yangiliklar dasturimizning ilk sharhidan o'rin olgan. Tarbiya xususiy ish emas, u milliy, ijtimoiy ishdir. Millat taraqqiyoti, davlat qudrati bu albatta avlodlar tarbiyasiga bog'liq. Vaqt virusning shiddatidan ham tezkorroq. Kalendarda an'anaviy o'quv yili boshlanganligiga hadimay 10 kun bo'ldi. Bugungi kunda maktab o'quvchilari soni 6 million 200 mingdan ziyodligini inobatga olinsa, yurtimizda ta'lim masalasiga befarq oila yo'qligini aytish mumkin. Shu bois davlatimiz rahbarining topshirig'iga ko'ra o'quv yilini boshlash bo'yicha xalq fikri o'rganildi, maslahatlashildi. Har tomonlama chuqur o'ylangan qaror qabul qilish yuzasidan so'rovnomalar o'tkazildi. Xalq ta'limi vazirligi tomonidan har bir ota-onaning fikri batafsil o'rganildi. So'rovnomada 5 million 500 ming nafar ota-ona ishtirok etdi. Ularning 76% ta'lim jarayonini maktabga qatnagan holda, ya'ni an'anaviy shaklda olib borish tarafdori bo'lgan. 24% esa masofaviy shaklda teledarslar orqali davom ettirishni ma'qul ko'rishgan. Har qanday sharoitda ham ta'limda tanaffus bo'lmasligi kerak. Dunyoning nufuzli ekspertlari koronavirus pandemiyasining jahonda yana 2 yil davom etishini bashorat qilganligini hisobga olsak, jamiyatning kelajagi uchun ham koronavirus bilan yashash, ishlash va farzandlarimizni o'qitishga tayyor bo'lishimiz kerakligini hayotning o'zi taqozo qilyapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida 28 avgust kuni bo'lib o'tgan umumiy o'rta ta'lim muassasalarida o'quv yiliga tayyorgarlik masalalari bo'yicha videoselektor yig'ilishida hokimlar sektor rahbarlariga maktablarni sanitar talablarga
muvofiq birlamchi vositalar bilan to'liq ta'minlash vazifasi qo'yilgan edi. Ta'lim umuman maktab ta'limining ahamiyati haqida davlatimiz rahbari mustaqilligimizning 29 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbirda alohida to'xtalib o'tgan edi. Agar biz maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi, oliy ta'lim ilmni rivojlantirib shu bobomiz Amir Temurga o'xshab 20 yil shuni harakat qilsak, albatta 3-chi renessans bo'ladi. Bizning tanamizda buyuk bobolarimizning qoni bor va yoshlarimiz 100% tayyor, shiddati ham, bilimi ham bor. Faqat biz ularga imkoniyat yaratishimiz kerak. Yosh avlod tarbiyasida hal qiluvchi o'rin tutadigan bog'chalar va maktablar tizimida ham ulkan o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Prezident maktablari ixtisoslashgan va ijod maktablari barpo etish, zamonaviy maktab dasturini joriy etish borasidagi ishlarimiz ham uzluksiz davom ettirilmoqda. Har bir ota-ona maktab kollektividan qachon rozi bo'ladi? Unga inonsa, ishonsa, yo oliygohga kiradi, yo bitta kasb egallaydi. Maktabni ziyoli, nurli qilmasak, bilimli qilmasak, o'qituvchini tarbiyalamas ekanmiz, hech qachon hech qaysi sohada natijaga erisha olmaymiz. Na tibbiyotda, na iqtisodiyotda, na qishloq xo'jaligida. Men yuragimdagi armonlarda aytayapman. Agar biz maktabdagi ta'limni, maktab o'qituvchini obro'yini joyiga qo'yib, uni buyuk inson qilib shu maktab ostonasini siz desak, albatta biz mana shu renessansga erishamiz. Vaqtlar o'tadi. Hozirgi 1-sinfdagi bolamiz albatta Ulug'bek bo'ladi, Ibn Sino bo'ladi, Biruniy bo'ladi. Men bunga albatta ishonaman. Xalq ta'limi vazirligiga ota-onalar hamda mahalliy kengashlar takliflaridan kelib chiqib, yangi o'quv yilini 14-sentyabrdan boshlash, maktablarda harakatlar sxemasini ishlab chiqib, tajribadan o'tkazish bo'yicha topshiriq berilgan edi. Bugun mahalliy kengashlarda oldiga qo'yilgan yana bir katta masala turibdiki, bu masala muhtaram prezidentimizning mana shu avgustda o'tkazilgan katta selektor yig'ilishida kengashlarga shu topshiriqni qo'ydiki, bunday o'quvchi maktabga boradi. Bu bo'yicha tegishli ijro hokimiyatiga topshiriqlar berildi. Hatto ularda o'sha sami o'z yillarigacha maktabga kirayotgandan keyin shu qo'lini sovunlar bilan yuvish masalasi, undan keyin shu niqoblarni taqish masalasi, uni tayyorlash masalasi, uni har 2 soatda almashtirish masalalari. Qo'yki shu o'tirish masofa saqlab o'tirishgacha bo'lgan topshiriqlar tizimli ishlab berildi-da, qo'liga tarqatildi. Bu albatta hokimlarga, albatta sektor rahbarlariga, albatta ana shu maktab ma'muriyatiga hamda ota-onalargacha bo'lgan holatda berildi-da, ma'lum muddatdan keyin, demak shu 7-dan boshlab endi shu mahalliy kengash har bitta tumanni o'zini to'g'ridan to'g'ri maktablariga borib ko'rib, bilib turib, o'rganasizlar degan topshiriq qo'yilgan. Bitta rayonda masalan aytaylik 50 ta maktab bo'ladigan bo'lsa, 50 ta maktabga deputat borish kerak, kengash borish kerak, o'zining saylangan okrug nuqtai nazaridan borish kerak va borib ko'rgandan keyin shu maktab talabga javob bersagin, ana shu kirishda posti borligi, xlorli glandi borligi, uning ustiga qo'lni yuvish shoxobchasini to'g'ri qo'yilganligi, sovunni qo'yilganligi hamda niqoblarni qo'yilganligi, ventilyatsiya sharoitini yo'lga qo'yilganligi bo'lib, undan keyin hatto darsga kiruvchi o'qituvchini test holatidan o'tganligigacha e'tibor berish masalasi bo'lgandan keyin, aniqni ota-onalar bilan maktab ma'muriyati birgalikda shu o'qishga to'liq imkoniyat yaratilganligini ota-onalar bilan kelishib shu rozi bo'lgandan keyingina kengash o'zini taklifini aytadi. Albatta shuning uchun hozir mana maktablarga borganimizda o'qituvchilarni ham testdan o'tkazilayotganligi, mana shu tomonlargacha e'tibor berildi-da, mana hozir boshlandi, уже ertaga yakunlanadi. Qaysi maktab mazur ko'rsa, o'qish mumkin bo'lsa, asl ishchi guruh qo'ygan talablarga to'g'ri kelsagina nimaga kirishga ruxsat beriladi maktabni ochilishiga. Bo'lmasa qachon shu sharoit bo'lmaguncha ochilmaydi. Har bitta hududda pandemiya sharoitidan kelib chiqib sharoiti o'zgarmoqda. Shu munosabat bilan har bir maktab ochilishi tartibi yangi ko'rinishda bo'lmoqda. Bu yangi ko'rinish qanaqa
bo'lmoqda. Bu mana birinchi navbatda sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari tomonidan pandemiya sharoitida ishlashga, ochilishga tayyorlik nuqtai nazaridan tekshiruv o'tkazilmoqda va berilgan xulosasidan kelib chiqib, maktablar ochilish ochilmaslik masalasi yo'lga qo'yilmoqda. Bu birinchi qadami. Undan so'ng shu xulosa asosida mana maktab ma'muriyati, xalq ta'lim bo'limlari, undan tashqari shu aynan maktab rahbariyati tomonidan shu maktab tayyorgarligi, ya'ni shu oynalari ochilishi, tegishli kirish chiqish joylari tashkil etilganligi, undan tashqari mana maktablarning holati, o'qituvchilarning sog'ligi nuqtai nazardan kelib chiqqan holda maktab ochilish ochilmasligi bo'yicha ular ham maktab ma'muriyati ham xulosasini beradi. Ana undan so'ng tuman deputatlar kengashiga muhokamaga qo'yiladi. Ushbu masala har birta shu maktab ma'muriyati tumanlar xalq deputatlar kengashida o'tkaziladigan kengashlarda shu maktab ochilish ochilmasligini muhokamasini qilishadi. Ya'ni maktablar haqiqatda hozirgi kun talabiga, pandemiya sharoitida ochilish talablariga javob bergandagina ochilishga ruxsat berilyapti. Agar talablarga javob bermaydigan bo'lsa, unda maktablar ochilishga ruxsat berilmayapti. Xo'sh, bugun bu jarayon qay darajada? Kungacha respublikamizdagi barcha hududda, shu jumladan Toshkent shahrida hukumat komissiyasi tarkibidagi vazirlik idora rahbarlari boshchiligidagi ishchi guruhlar har bir maktabni borib, u yerdagi shart-sharoitini, ya'ni farzandlarimizni maktabga kelsa, ana shu sanitariya gigiyena qoidalariga rioya etilish mumkin bo'lgan barcha tartiblarga rioya qila oladimi yo'qmi degan maqsadda o'rganish olib boryapti. Mana shu o'rganish natijalariga asosan tumanlar kengashlari, ya'ni tuman deputatlari kengashlari, undan keyin shahar yoki viloyat kengashlari har bir hududni, har bir maktabni tayyor yoki tayyor emasligini nuqtai nazardan qaror qabul qiladi va undan keyingina maktablarimizda ta'lim jarayoni boshlanadi. Bunga kelib respublikadagi 535 ta maktabda tajriba tariqasida offline ta'lim boshlandi. Va shu bilan birga albatta hozirgi sharoitda bizni asosiy vazifamiz barcha 10 mingta maktabni ochish emas, balki farzandlarimizning sog'ligini saqlash deb belgilanganligi sababli biz farzandlarimizni pandemiya sharoitida albatta ta'lim tarbiya olish uchun ularni ana shu o'zlashtirishi lozim bo'lgan bilimdan qolib ketmasligi uchun parallel ravishda maktablarni offline, ya'ni an'anaviy tarzda ochish bilan birgalikda onlayn tarzda o'qitishga ham tayyorgarlik ko'rib bormoqda. Mana shu bo'lib o'tgan selektordan yurtboshimiz tomonidan topshiriq berildi. Ya'ni mana shu qisqa muddatlarda birinchi chorakda o'tilarkan barcha darslarni televideniya orqali namoyish etish va bu bir tomondan maktabga kela olmaydi, ya'ni onlayn shaklini tanlagan o'quvchilarimiz uchun ta'lim olishga bir sharoit bo'lsa, ikkinchi tomondan offline, ya'ni maktabga kelib o'qigan taqdirda ham uyga borib bemalol qaytarish imkonini beradi degan maqsadda albatta shahrimizni, Toshkent shahridagi eng yaxshi o'qituvchi bugungi zamonaviy talablarga javob beradi ekan va albatta o'quvchini ongi, psixologiyasi va o'quvchini yoshiga moslab gapirib, ana shu fanni tushuntirib bera olgan o'qituvchilarni jamoasi yig'ildi va hozirda syomka ishlari olib borilmoqda. Shu bilan birga respublikamizdagi barcha maktablarda tayyorgarlik jarayoni davom etmoqda. Albatta, mana shunday sharoitda ham o'z taqdirini kelajak uchun baxshida qilayotgan fidoi, zahmatkash ustozlar mehnati har qachongidan ham dolzarb. Bu yerda gap faqat moddiy rag'bat haqida emas. Biz o'zini yoshlar ta'lim tarbiyasiga bag'ishlagan har bir fidoi muallimga nisbatan yuksak hurmat ehtirom muhitini shakllantirishimiz kerak. Maktabda o'zgarish bo'lmas ekan, hech qaysi sohada o'zgarish bo'lmaydi. Ta'lim tizimida katta o'zgarishlar kutilmoqda. Bu o'zgarishlar xususan mazmun jihatdan katta burilish ro'y beradi. Bu borada hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaror loyihasi ustida ishlar olib borilyapti. Bu qarorda nima nazarda tutilyapti? Avvalambor o'zgarishlar asosan moddiy texnik yo'nalishda emas, balki mazmun. Chunki mazmun eng asosiy yo'nalishni belgilab beradigan omillardan biri. Avvallari pedagog kadrlarimiz, rahbarlar 3 yilda, 5 yilda bir marta malaka oshirishgan bo'lsa, endi yangicha tizimda ular istalgan paytda, istalgan vaqtda xohlagan joydan turib malakalarini oshirish yoki bo'lmasam ko'nikmalarini, kompetentliklarini oshirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Shu boisdan bugun ta'limdagi islohotlar har bir ziyo koshonasida bo'y ko'rsatmog'ini har bir ota-ona dildan istaydi.
hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan ta'lim tizimini, xususan xalq ta'lim tizimini tubdan isloh qilish masalasi turibdi. Bu nima degani? Mana shu paytgacha biz bir narsaga e'tibor berishimiz kerak edi. Maktabni tugatib chiqayotgan o'quvchilar asosan bir nazariy bilim olgan holda u bilimlarni qanday qilib amaliyotga tatbiq etish masalasi bu bizning zaif nuqtamiz edi. Hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan qo'yilgan topshiriqqa asosan biz jahonning eng zo'r namunalaridan foydalangan holda, mana Finlyandiya tajribasi, Estoniya tajribasi, Singapur tajribasi, Xitoy tajribasidan foydalangan holda bizning o'zimizning milliy o'quv dasturimizni shunday yaratish vazifasi qo'yilganki, bu milliy o'quv dasturi maktab o'quvchisi maktab eshigini yopib, ya'ni chiqib ketgandan keyin 11 sinfdan keyin aynan qandaydir bir shunday amaliy foydali bilimga ega bo'lish kerak, kasbga yo'naltirilgan bo'lish kerak, malakalari bo'lish kerakki, layoqati bo'lish kerakki, hayotda o'z o'rnini topa olsin. Bizning asosiy maqsadimiz ham xalq ta'limi tizimini bir yetuk maktabni tugatgandan keyin kuchli bir shaxs bo'lib chiqishiga xizmat qilishdir. 11 yillik ta'limning tiklanishi, 7 sinfdan boshlab kasbga tayyorlash, bilimli, ziyoli, jamiyatda o'z o'rnini topa oladigan avlodni tarbiyalash maqsadi bu o'zgarayotgan ta'lim modelining asosiy maqsadlaridan biri bo'lib qoladi. Aynan mana shu talablardan kelib chiqqan holda 21-asrda behaviorizm nazariyasi ilgari surilmoqda ta'lim tizimida, ya'ni bu o'quvchining xususiyatidan kelib chiqib, xulq-atvoridan kelib chiqib va qiziqishlaridan kelib chiqib uni yo'naltirish. Ya'ni har bir o'quvchi o'ziga xos. Nimaga endi biz uni bitta qolipga solib qo'yishimiz kerak? Biz endi uni o'ziga xosligidan kelib chiqib turli yo'nalishlarga burishimiz mumkin. Misol uchun aynan mana shu yo'nalishda biz Germaniyani misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Bugungi kunda Germaniyada aynan yoshlar o'rtasida ishsizlik eng past ko'rsatkich dunyoda. Ya'ni buni asosiy sababi ham har bir o'quvchiga individual yondashuv. Bugun Xalq ta'limi vazirligi sohasida ham ta'lim berishda aynan ana shu model yaqindan o'rganilmoqda va biz yangi ilgari surilayotgan milliy o'quv dasturini ishlab chiqishda ham bu jihatlarga alohida e'tibor qaratyapmiz. Endi biz o'quvchini mustaqil o'rganish ko'nikmasini ko'proq rivojlantirishimiz kerak va mustaqil o'rganish ko'nikmasi orqali o'quvchida deylik 21-asr ko'nikmalarini shakllantirishimiz kerak. Bugun tanqidiy fikrlash, jamoaviylik yoki ijodiy fikrlash kabi ko'nikmalar juda muhim sanaladi va aynan mana shu ko'nikmalar bugun yaratuvchanlik ish o'rni yaratishda ham yoki mana shu ko'nikmalar jamiyatni rivojlantirishda ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. Darvoqa, maktablarning moddiy texnik bazasi xususida, masalan, kimyo fanidan dars jarayonida o'rganganlarni o'z qo'llari bilan ilk eksperiment qilishning zavqini his qilib ko'rganmisiz? Ilk tajribalar aslida ertangi katta hayot formulalariga asos ekanligini ustozlar juda yaxshi his qilishadi. Demak, bugun zamonaviy bilim olish davri keldi. Bu aksioma. Prezidentimizni so'zlagan nutqlaridagi bitta gap meni yuragimgacha yetib bordi. Ya'niki biz maktabni siz desak, hozirgi o'quvchilarimizdan Ibn Sinolar, Beruniylar yetishib chiqadi, Mirzo Ulug'beklar yetishib chiqadi dedilar-da. Endi haqiqatdan ham kelajakni quruvchi kim? O'quvchi. O'quvchini tarbiyalovchi kim? Bu o'quvchi, o'qituvchi. Mana qarangki, 10 yil oldin hozirgi qanday kasblar bo'lishini biz xayolimizga ham keltirmaganmiz. 10 yildan keyin qanday kasb egalari bo'ladi, uni ham biz xayolimizga keltirmaymiz. Lekin bolalarni biz shunday tarbiyalashimiz kerakki, har qanday kasbni egallashi uchun unda ham mantiqiy fikr, ham kreativ fikr, ya'ni ijodiy fikr va shu bilan birga tanqidiy fikr rivojlangan bo'lishi kerak, shakllangan bo'lishi kerak. Mana hozir 12 yo'nalish bo'yicha variativ dastur belgilab berildi. Shuni 6-tasida matematika asosida yotibdi. Ya'ni matematika chuqurlashtirib o'qitiladi o'sha yo'nalishlarda. Bu o'quvchini ham mantiqan rivojlantirib boradi. Shu bilan oliy ta'lim muassasasiga o'qish uchun baza yaratib boradi. Va mayli matematika yo'nalishidan ketmasin, lekin uni fikri, mantiqi shu yo'nalishda tarbiyalanib boriladi. Yangi maktablar ro'yxati geometrik dinamikalar shaklida o'syapti. Pandemiya sharoitiga qaramasdan bilim manzillaridagi bunyodkorlik bir lahza ham to'xtamadi. Joriy yilda respublika bo'yicha 38 ta maktab qurildi. 249 ta maktab rekonstruksiya qilindi. 185 ta ziyo maskani ta'mirlandi. Shuningdek, 308 ta maktab mebel, o'quv va laboratoriya jihozlari bilan to'liq ta'minlandi.
Qalblarni bilimga chorlagan bu galgi qo'ng'iroqning sadosi boshqacha bo'ldi. Bilimini biz ota-onalar tomonidan nazorat qilish, ularni har bir bilimini kuzatib borish bizning vazifamiz deb o'ylayman. Onlayn tarzda berilayotgan darslarda o'sha ota-onalar vaqtida vazifalarini kuzatib borish bizning vazifamiz. An'anaviy dars yaxshi tomonlari shundayki, o'quvchilar bilan ustozlar o'rtasida o'sha mehr bo'ladi o'quvchilarga nisbatan, ko'nikma bo'ladi. O'tilgan dars paytida yaxshi tushunadi. Yaxshiroq o'zlashtiradi. Yaxshiroq o'zlashtirishadi. Ta'lim tarbiyaga bu o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Maktabga hurmatni, ustozga ehtiromni biz avvalo oilada singdirishimiz kerak. Pedagoglar kelajagimiz qalbiga ziyo mayog'ini yoquvchi zahmatkash donishmandlardir. Dars ila tarbiya o'rtasida biroz farq bo'lsa ham, ikkisi bir-biridan ayrilmaydirg'on, birining vujudi biriga bog'langan jon ila tan kabidir. Buyuk mutafakkir, ulug' pedagog Abdulla Avloniy fikrlari oltin qoida kabi. Yillar o'tdi. Bugun 21-asr. Ammo haqiqat o'sha-o'sha. Tarbiya esa biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat masalasi bo'lib qolaveradi. Oliy Majlis Senatining 7-yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Senatorlar 7 yangi qonun va boshqa muhim ijtimoiy-iqtisodiy masalalarni ko'rib chiqishdi. Xususan, aholini tabiiy gaz bilan ta'minlashdagi muammolar to'g'risidagi parlament so'rovi natijalari muhokama qilindi. Shu va boshqa eng muhim jihatlar haqida navbatdagi lavhada tanishasiz. Muhokamalar avvalida nogironligi bo'lgan shaxslar huquqlari to'g'risidagi qonun. Nogiron so'zi o'rniga nogironligi bo'lgan shaxs atamasidan foydalanishni nazarda tutuvchi mazkur hujjatda bugungi kunda mamlakatimizda istiqomat qilayotgan 800 mingga yaqin nogironligi bo'lgan shaxslar uchun obyektlar va xizmatlarning qulayligini ta'minlash, ularning binolar, inshootlar, transport, axborot hamda aloqa vositalaridan boshqa fuqarolar bilan teng ravishda foydalanishi uchun shart-sharoitlar yaratish ko'zda tutilgan. Aytilishicha qonun kuchga kirishi bilan tibbiy tekshiruv komissiyalari faoliyati takomillashadi. Murojaat qiluvchi 10 kalendar kunida xulosani oladi. Xalqaro mezonlardan kelib chiqib, mamlakatimizda nogironligi bor shaxslar uchun to'siqsiz muhitni shakllantirishimiz kerak deyildi muhokamalarda. Xalqaro tijorat arbitraji to'g'risidagi qonunni muhokama qilish chog'ida uning qabul qilinishidan ko'zlanayotgan maqsad nizolarni ko'rishda xo'jalik yurituvchi subyektlarning sarf xarajatlarini qisqartirish, arbitraj xalqaro qarorlarini tan olish hamda ijro etish mexanizmlarini belgilash, xalqaro shartnomalarning nizoli masalalarini hal qilishda mamlakatimizning obro'sini oshirish kabi masalalar ekanligi aytib o'tildi. Qonunda asosiy e'tibor arbitraj kelishuviga qaratilgan. Uning tushunchasi, shakli va mazmuni, nizo mohiyati bo'yicha sudga berish tartibi batafsil yoritib berilgan. Jumladan, qonunda arbitraj bitimi yozma shaklda, shartnomadagi arbitraj sharti yoki alohida bitim tarzda tuzilishi hamda unda muayyan arbitraj nomi, arbitrlar soni, arbitraj muhokama o'tkaziladigan joy, tili qo'llaniladigan normalar, shuningdek boshqa ma'lumotlar ko'rsatilishi mumkinligi belgilangan. Atroflicha muhokamalardan so'ng qonun ma'qullandi. Navbatdagi masala narkologik kasalliklar profilaktikasi va ularni davolash to'g'risidagi qonun bo'lib, unda birinchi navbatda psixoaktiv moddalarning tarqalishi va notibbiy iste'mol qilinishiga, shu jumladan alkogolni suiiste'mol qilish sabablari va shart-sharoitlarini aniqlash, bartaraf etishga qaratilgan ijtimoiy, ma'rifiy hamda tibbiy psixologik tadbirlarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Shu bilan birga qonunda mahalliy davlat hokimiyati va mehnat organlari narkologiya muassasalarida davolanib chiqqan shaxslarni maishiy turmushga moslashtirish, qolaversa ularning bandligini ta'minlash masalalarida ko'maklashish lozimligi ko'rsatib o'tilgan. Qonun 10-chi moddasida ham mehnat organlarini narkologik kasalliklar profilaktikasi ishtirok etish belgilangan. Prezidentimiz yaqinda 7 avgustdagi 48-li sonli qarori bo'yicha, ya'ni ishsiz, kambag'al va ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholi qatlamlari uchun ishlan bandligini ta'minlash, kasbga o'qitish, tadbirkorlikka jalb etish bo'yicha chora-tadbirlar belgilangan. Ana shu qarorga muvofiq marhamat mona markazlari, shahar va tumanlarda kasbni o'qitish markazlari, mahalla darajasida kasbni o'qitish maskanlarida haydovchisi 200 ga yaqin, mana shu yerda ham ana shu shaxslar uchun ularga kasb hunarga tayyorlash dastur amalga oshiriladi va ular albatta ishsiz bo'lgan taqdirda ular ishsiz, ishsizlik bo'lgani uchun bandlik ko'maklar jamg'armasidan ularni kasbga o'qitish xarajatlari qoplab beriladi.
Yalpi majlisda Moliya vazirining davlat byudjetining 2020-yil birinchi yarim yillikdagi ijrosi to'g'risidagi axborot ham eshitildi. Aytilganidek, davlat byudjetining birinchi yarim yillikdagi ijrosi 2020-yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonunda belgilangan byudjet parametrlari doirasida bajarilgan. Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida davlat byudjetining 2020-yil 6 oylik daromadlari 58.2 trillion so'mga yoki tasdiqlangan yillik parametrlarga nisbatan 45.3%ga ijro etilgan. O'sha inqirozga qarshi kurash jamg'armasi tomonidan ijtimoiy nafaqalar uchun ajratilgan mablag'lar aynan shu ehtiyojmand oilalar qolib ketib, asossiz tayinlangan nafaqalarni tayinlanganligini ko'rishimiz mumkin. Maqsadsiz to'langan, tayinlangan o'sha xarajatlarni undirish bo'yicha aynan siz tomoningizdan qanday chora-tadbirlar amalga oshirilyapti? Noto'g'ri ishlatilgan mablag'lar bo'yicha tegishli choralar ko'rib ko'rilishi bilan birga buni hozirgi kunda mazkur tartibda ishlash davom etadigan bo'lsak, uni to'liq bartaraf eta olamiz deb ayta olmaymiz. Aynan shu maqsadda bunaqa kamchilikni oldinish oldin maqsadida, demak, rahbarimiz topshirig'iga asosan O'zbekistonda, demak, umuman barcha ijtimoiy to'lovlarni kam ta'minlangan oilalarga davlat tomonidan har qanaqa to'lanadigan mablag'larni to'lashni, demak, elektron tizimi yaratilmoqda. Mazkur, demak, yagona ijtimoiy avtomatlashtirilgan reyestrga barcha viloyatlar ulanadi. Mana shu dasturni to'liq yil oxirigacha ishga tushirish siz yuqorida aytib o'tilgan kamchiliklarni oldini olishga yordam beradi deb hisoblaymiz. Muhokamalar davomida hisobot davridagi qator kamchiliklar ham aytib o'tildi. Masalan, aniqlangan qo'shimcha daromadlarga nisbatan 51.7 milliard so'mlik mablag'ning byudjetga undirilishi ta'minlanmagan. Bu borada xalq vakillari, senatorlar va mahalliy kengashlar deputatlari ham e'tiborli bo'lishlari talab etiladi. Aholi bilan muntazam muloqot qilish orqali ana shunday tizimli muammolarni o'rganib borish va bugungi kabi muhokamalarda hududlardagi dolzarb muammolarni dadil o'rtaga tashlab muhokama qilib chora ko'rish talab qilinadi. Hozir mahalliy kengashlar ham faol bo'lish kerak bu bo'yicha. Barchamiz bitta haqiqatni yaxshi anglab yetishimiz kerak. Byudjet mablag'i bu xalqning mablag'i. Uni talon taroj qilish ko'pning haqqiga xiyonat qilish demakdir. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun ham yuqori palata a'zolarining qizg'in muhokamalariga sabab bo'ldi. Aytilishicha, xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonun bilan himoya orderi ta'sis etilgan edi. Lekin ushbu himoya orderida nazarda tutilgan cheklovlarni bajarmaganligi uchun qonun hujjatlarida javobgarlik masalasi ochiq qolgan. Qonun bilan bunday harakatlar uchun ma'muriy javobgarlik belgilandi. Yalpi majlisda xalq deputatlari kengashlari faoliyati takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgarishlar kiritish to'g'risidagi qonun ham muhokamalar markazida bo'ldi. Hujjat bilan mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunga kiritilayotgan o'zgarishga ko'ra, xalq deputatlari viloyat, tuman hamda shahar kengashi faoliyatiga tashkiliy, texnikaviy va boshqa jihatlardan xizmat ko'rsatish vazifasi hokimliklar apparatidan tegishli xalq deputatlari kengashi kotibiyati zimmasiga o'tkazilmoqda. Qizg'in muhokamalardan so'ng yuqori palata a'zolari qonunni ma'qullashdi. Senatning 7-chi yalpi majlisida Konstitutsiyamizning 69-78 moddalariga hamda O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hududiy tuzilishi to'g'risidagi qonunining 18-23 va 25 moddalariga muvofiq Toshkent viloyati Zangiota, Quyichirchiq, Yangiyo'l va O'rtachirchiq tumanlarining, Toshkent shahri Sergeli va Bektemir tumanlarining, shuningdek Toshkent viloyati va Toshkent shahrining chegaralarini o'zgartirish hamda Toshkent shahri tarkibida Yangi hayot tumanini tashkil etish to'g'risidagi Oliy Majlis Senatining qarori tasdiqlandi. Yangi hayot tumaniga avvalo Toshkent shahridagi Sergeli hamda Bektemir tumanlaridan 2000 gektardan ortiq yerlar, Toshkent viloyatidan Zangiota, Yuqori Chirchiq, Yangiyo'l, Quyichirchiq tumanlaridan yerlar qo'shilib, jami 4000 gektardan ortiq yerda yangi hayot tumani tuzilmoqda.
Shuningdek, majlisda Namangan viloyatining Namangan shahar tarkibida Davlatobod tumanini tashkil etish to'g'risidagi qaror ham tasdiqlandi. Senat a'zolari Vazirlar Mahkamasiga ilmiy faoliyatni rivojlantirish uchun ko'rilayotgan choralar holati haqida parlament so'rovi yuborish to'g'risidagi masalani ham ko'rib chiqdi. O'rganish va tahlillarga ko'ra, innovatsion rivojlanish strategiyasida 2021 yilgacha ilm-fanga ajratiladigan mablag'lar yalpi ichki mahsulotning 0.18%gacha oshirilishi belgilangan bo'lsa-da, bu ko'rsatkich 2018-2020 yillarda turg'un darajada 0.115% miqdorida qolmoqda. Ilm-fan sohasiga ajratilgan moliyalashtirish bugungi kunda yalpi ichki mahsulotga nisbatan 0.12% tashkil etadi. Yuqoridagi kabi holatdan kelib chiqib, Senatning fan, ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi Vazirlar Mahkamasiga tushuntirish berish talabini qo'ymoqda. Oliy Majlis Yuqori palatasining 4-chi yalpi majlisida hokimlar tomonidan qarorlar qabul qilinishida qonun hujjatlariga rioya etilishi holati yuzasidan Vazirlar Mahkamasiga parlament so'rovi yuborish to'g'risida qaror qabul qilingan edi. Yig'ilishda ushbu parlament so'rovi natijalari ham muhokama qilindi. Bugungi yalpi majlisimizda biz mahalliy kengashlarda mustaqil yuridik shaxs sifatida ularning kotibiyatini tuzish masalasini hal qildik. Davlatimiz rahbari mana o'zlarini bizga bo'lgan parlamentga o'g'il murojaatida aytib o'tganidir. Mahalliy ijro hokimiyatidan vakillik hokimiyatini ajratishimiz kerak, ya'ni kengashlar hokimiyatidan ajratilishi kerak. O'shaning uchun bu birinchi bosilgan qadamimiz bo'ldi. Ya'ni mahalliy kengashlar kotibiyatlarda tashkil qilindi. Ikkinchi qadamimiz bo'lib mahalliy kengashlarni biz ijro hokimiyati organlaridan ajratish masalasini g'oyasini ilg'or surib ko'rib chiqishimiz lozim bo'ladi. Undan keyin esa balkim o'sha bilan bir jarayonda bo'lib, undan keyin mahalliy ijro hokimiyati rahbarlari, hokimlar saylanishi to'g'ridan-to'g'ri xalq tomonidan saylanish masalasi ham albatta o'rganiladi. Muhokamalar davomida parlament so'rovida keltirilgan muammolarni bartaraf etishga qaratilgan chora-tadbirlarni Vazirlar Mahkamasi tomonidan davom ettirish zarurligi ta'kidlandi. Mazkur masala yuzasidan tegishli qaror qabul qilindi. Majlisda jami 7 qonun, 8 masala ko'rib chiqildi. Ma'qullangan qonunlar amalda qo'llansa, fuqarolarimiz, ayniqsa tadbirkorlarimiz manfaatlari himoya qilinadi. Yoshlarimiz sog'lig'i mustahkamlanib, nogironligi bo'lgan shaxslarning hayotga integratsiyalashuviga erishiladi. Shuning bilan Oliy Majlis Senatining 7-chi yalpi majlisi o'z nihoyasiga yetdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining mudofa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi tomonidan sanoat kompleks korxonalarining faoliyatini rivojlantirish va ishlab chiqarish tizimiga zamonaviy texnologiyalarni joriy etish borasida amalga oshirilgan ishlar hamda istiqbolli rejalar yuzasidan qo'mita eshituvi o'tkazildi. 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini va joriy yildagi davlat dasturida belgilangan mudofa sanoatini isloq qilish va rivojlantirish yuzasidan Mudofa sanoati davlat qo'mitasi raisining axboroti tinglandi. Unda jarayonlar to'liq tahlil etilgan, aniq misollar keltirilgan. Jumladan qurolli kuchlarimizni zamonaviy qurol-aslaha, harbiy va maxsus texnika hamda boshqa mahsulotlarga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash yuzasidan olib borilayotgan ishlar. Shuningdek, mahalliy ishlab chiqarish korxonalari faoliyatini takomillashtirish, mahsulot turlari va nomenklaturasini ko'paytirish, bunday korxonalarni qo'llab-quvvatlash yo'lida qilinayotgan ishlar xususida ma'lumotlar berildi. Yana bir muhim masala, ya'ni mahsulotlarning tan narxini kamaytirish va ularning eksport bobligini oshirish ustidan ta'sirchan va samarali parlament nazoratini amalga oshirish, mudofa sanoatini isloq qilish va rivojlantirishning huquqiy asosini yaratish hamda sohadagi muammolarning yechimini topish dolzarb masala ekanligi ta'kidlandi. Eshituvda qayd etilganidek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yilda e'lon qilingan farmoniga ko'ra, davlat dasturini bajarilishi hamda davlat mudofa buyurtmalari asosida yaxlit normativ huquqiy hujjatlar bazasini yaratish bugungi kundagi dolzarb vazifalarni bajarilishi kechiktirilmoqda. Shuningdek, tadbir davomida qo'mitaning moliyaviy xo'jalik faoliyati yuzasidan o'tkazilgan o'rganish natijalari tanqidiy tahlil qilindi. Mulohazalarni Oliy Majlis Qonunchilik palatasida o'tkazilgan yana bir tadbir misolida davom ettiramiz. Quyi palataning xalqaro ishlar va parlamentlararo aloqalar qo'mitasi tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2030 yilgacha barqaror rivojlanish maqsadlarini amalga oshirishda O'zbekistonning mazkur xalqaro tashkilot va uning ixtisoslashgan muassasalar bilan hamkorligining holati va ustuvor yo'nalishlari to'g'risida qo'mita eshituvi o'tkazildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining barqaror rivojlanish bo'yicha o'tkazilgan sammitida qabul qilingan rezolyutsiyaga muvofiq va bir qator hamkorlik aloqalarini huquqiy asoslarga binoan milliy maqsad va vazifalarning 17 bosqichi belgilab olindi.
ular global sheriklik doirasida amalga oshirish vositalarini mustahkamlash hamda ishlarni faollashtirishni nazarda tutadi. Shuningdek, tadbirda tashqi iqtisodiy faoliyatga doir masalalar bo'yicha investitsiyalar va tashqi savdo vazirligining hamda hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi va uning ijrosi to'g'risida tashqi ishlar vazirligining axborotlari eshitildi. Eshituvda shuningdek, bugun kunda Birlashgan Millatlar Tashkilotiga oid barcha savollarga javoblar olindi. Xususan, bugun kunda O'zbekiston Respublikasini Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish bo'yicha olib borilayotgan ishlar, Orol bo'yini ekologik innovatsiyalar hududi sifatida e'lon qilish bo'yicha rezolyutsiyani ilgari surish bo'yicha olib borilayotgan ishlar, yaqinda mana kutilayotgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining yubiley sessiyasi, ya'ni 75-chi sessiyasiga tayyorgarlik ishlari bo'yicha olib borilayotgan ishlar bo'yicha axborotlar eshitildi. Yana bir e'tiborli jihat. Jahonda pandemiya holati bo'lishiga qaramasdan, O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkiloti va uning ixtisoslashgan tashkilotlari bilan aloqalarini izchil davom ettirmoqda. Ko'plab sohalarda hozirgi kunda ham uzviy hamkorlik kengayib bormoqda. Siz axborot dasturi bilan tanishyapsiz. Aholining elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash bo'yicha hududlarimizda istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Mamlakatimizning shimoli-g'arbiy qismi, xususan Xorazm viloyatida Osiyo taraqqiyot banki, Jahon banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki hamda O'zbekiston Respublikasi tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi hamkorligida energetika tarmog'ida modernizatsiya jarayonlari olib borilyapti. O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati iste'molchilar, ijtimoiy soha obyektlari, o'rta va kichik biznes hamda yirik sanoat korxonalarini sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlashning ishonchliligini oshirish bo'yicha bir nechta loyihalarni amalga oshirmoqda. Masalan, Xorazm podstansiyasida mavjud 125 megavolt amper quvvatga ega eski avtotransformatorlar Xitoydan keltirilgan yangi 200 megavolt amper quvvatga ega zamonaviylarga almashtirilmoqda. 2020-2021 yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish maqsadida yuqori kuchlanishli podstansiyalar va havo liniyalari iyul-avgust oylarida mavsumga to'liq tayyorlandi. Ayni paytda investitsiya loyihalari doirasida bir nechta podstansiyalarda avtotransformatorlar va kuch transformatorlari o'rnatildi. Biz hozir 220 kilovoltli Xorazm podstansiyasida turibmiz. Mutaxassislarning aytishicha, bu yerdagi uskunalar, ya'ni ma'nan va jismonan eskirgan uskunalar yangisiga bosqichma-bosqich almashtirilyapti. Bu degani energetika sohasida yangilanishlar davri boshlandi. Xorazm viloyatiga elektr ta'minotini uzluksiz yetkazib berishdi va sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarishdi. Ushbu uskunalarning xizmati katta bo'ladi. Mana fonimizda turgan 200 denva transformator 125 millik o'rniga almashtiriladi. Kelajakda buni samarasi Xorazm viloyati aholi, ishlab chiqaruvchilariga 400 megavat amper quvvat paydo bo'ladi. 69-yilda podstansiyamiz qurilgan, sarf xarajati juda ham baland. Ta'mirlash ishlari, yillik bo'ladigan to'liq ta'mirlash ishlari, joriy ta'mirlash ishlariga mablag'lar sarf etilar edi. Qurilish montaj ishlarini 100% o'zimizning mahalliy xodimlar tomonidan amalga oshirilyapti. Bugungi kunda jamiyat tomonidan Osiyo taraqqiyot banki, Jahon banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki hamda O'zbekiston Respublikasi tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi ishtirokida bir nechta investitsion loyihalar amalga oshirilmoqda. Taxiyatosh issiqlik elektr stansiyasidan Xorazm podstansiyasi orqali Sarimoy aholi yashash punktigacha 200 kilovoltli elektr uzatish liniyasini qurish investitsion loyihasini misol tariqasida ko'rsatish mumkin. Mazkur loyiha doirasida 1241 dona tayanch ustunlari o'rnatish va 364 km uzunlikdagi 220 kilovoltli havo elektr uzatish tarmog'ini qurish rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda qurilish montaj ishlari to'liq bajarilgan. Havo liniyalari kuchlanish ostida sinov amaliyotidan muvaffaqiyatli o'tdi. Yangi elektr tarmog'ini qurishda Amudaryodan o'tish joylarida 72 metrli metal konstruksiyali tayanch ustunlari o'rnatildi. Sanoat korxonalari iqtisodiyotimizning lokomotivi hisoblanadi. Mazkur loyiha Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm va Navoiy viloyatlari hududlarida istiqomat qiluvchi aholini ijtimoiy ahamiyatga ega obyektlar, kichik va o'rta biznes, sanoat korxonalarini sifatli elektr energiyasi bilan muntazam ravishda ta'minlashni kafolatlash uchun xizmat qiladi. Loyihaning yakuniy natijalariga ko'ra Navoiy tog'kon metallurgiya kombinati va boshqa toifalangan obyektlarda elektr ta'minoti ishonchliligini oshirish nazarda tutilgan. Loyiha doirasida 56 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi.
2020 yilgi paxta mavsumida fuqarolar, davlat va jamoat tashkilotlari xodimlari ayniqsa bolalar majburiy mehnat yoki hasharga jalb qilinmaydi. Aksincha, ko'ngilli tarzda paxta termoqchi bo'lganlarning mehnatini qonuniy asosda rag'batlantirish uchun yangi talablar belgilandi. Bundan buyon terimchilarning manfaatlari ish beruvchilar tomonidan shartnomaviy munosabatlar asosida kafolatlanadi. Hozirda barcha hududlar, xususan Navoiy viloyatidagi barcha fermer xo'jaliklar va fuqarolar o'rtasida mehnat shartnomalari imzolanmoqda. Fuqarolarga munosib mehnat sharoitini yaratish borasida samarali chora-tadbirlar amaliyotga tatbiq etilyapti. Xususan, mehnat huquqi va majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik ham muhim masalalar sirasiga kiradi. Shu bois joriy yilgi paxta yig'im terimi mavsumiga ko'ngilli va yollanma ishchilarni jalb etish maqsadida ayni paytda Navoiy viloyatidagi barcha fermer xo'jaliklari, klaster egalari va fuqarolar o'rtasida mehnat shartnomalari imzolanmoqda. Biz hozir Xatirchi tumanidagi jarayonlarni kuzatmoqdamiz. Bugun kunda 21 ming aholi jalb etilishi rejalashtirilgan. Qolaversa, mana shu 21 ming aholidan bugun kungacha bo'lgan 3 tomonlama tuziladigan mehnat shartnomalari to'lig'icha shakllantirilib, majburiy mehnatni oldini olish maqsadida fermer xo'jaligi klaster hamda fuqaro bilan 3 tomonlama shartnomalar tuzilmoqda. Aytish kerakki, fuqarolar, fermer xo'jaliklari va klasterlar o'rtasida imzolanayotgan 3 tomonlama mehnat shartnomalarida ish beruvchi va ijrochining qonuniy huquq va manfaatlari ko'rsatib o'tilgan. Bu albatta uchala tomon uchun ham manfaatli bo'ladi. Joriy yilgi bu yangilikdan yollanma ishchi sifatida o'z xohishi bilan paxta yig'im terimiga hissa qo'shishni niyat qilgan fuqarolar juda ham mamnun. Shartnoma tuzdik, shartlari bilan tanishib chiqdim, shartlari menga ma'qul bo'ldi. Pullarni o'z vaqtida berishi ko'rsatilgan shartnomada. Paxtani shartnomada ko'rsatilganda nisobat qilmay terib olamiz. Ayni paytda bu jarayon viloyatning barcha tumanlarida qizg'in kechmoqda. Paxta terimi mavsumiga tayyorgarlik ishlari ham avj pallada olib borilmoqda. Fahriddin Ubaydullayev, Bahodir Shodiyev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Navoiydan tayyorlandi. Toshkentda 3ta yangi yo'l o'tkazgich quriladi. 2020-2021 yillarda Toshkent shahar Yakkasaroy tumanining Cho'ponota ko'chasidan Yakkasaroy tumanining Kichik Halqa aylanma yo'li, Toshkent Halqa aylanma yo'li va Qipchoq ko'chalari oralig'ida joylashgan 6 yo'lakli 3ta yo'l o'tkazgich va avtomobil yo'li quriladi. Cho'ponota ko'prigi qurilishi eng so'nggi texnologiyalarga muvofiq barpo etilmoqda. Ko'prikning tayanch ustunlari 47 ta, ularning balandligi 13 metrgacha bo'lishi mo'ljallangan. Ko'prikning estetik jihatdan chiroyli ko'rinishi uchun ustunlarni maxsus jihozlar bilan bezatilishi nazarda tutilgan. Tungi yoritish tizimi ko'prikka aholining e'tiborini tortuvchi zamonaviy ko'rinishni ta'minlaydi. Cho'ponota ko'prigining umumiy uzunligi 597 metrni, bog'lamalari bilan birgalikda 950 metrni tashkil qiladi. Ko'prik qurilishida avtomobillar, piyodalar va velosiped uchun yo'laklar nazarda tutilgan. Ko'prik qatnov qismi qoplamasining eng so'nggi texnologiya va yuqori sifatli qurilish materiallarini qo'llagan holda qurilishi avtomobil va piyodalarning qulay harakatlanishini ta'minlaydi. Poytaxtimizda yurtdoshlarimizning talab va ehtiyojlari, Toshkentning kelgusi rivojlanishi inobatga olinib, yer usti halqa metro liniyasi qurilmoqda. Shuningdek, yer ustidan o'tgan metro liniyasining ostida ham qulay infratuzilma yaratishga kirishilgan. Soha vakillari ishtirokida bo'lib o'tgan taqdimotda bu tashabbusning o'ziga xos jihatlari, barpo etiladigan xizmat ko'rsatish nuqtalari haqida batafsil ma'lumot berildi. Yerusti metrosi bu yirik megapolislarda aholi uchun nafaqat qulay tezkor transport vositasi, balki shaharning umumiy qiyofasiga o'ziga xos shakl va mazmun baxsh etadigan bunyodkorlik namunasi ham. Mustaqilligimizning 29 yilligi arafasida foydalanishga topshirilgan Do'stlik 2 qo'yliq liniyasi ham bugun minglab yurtdoshlarimizning kundalik turmush tarzida asqotib, ularning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilmoqda. Milliy shaharsozligimiz uchun butunlay yangi bo'lgan ushbu zamonaviy loyiha poytaxtimiz ko'rkiga ko'r qo'shib, o'zining imkoniyati, me'moriy yechimi va albatta qulayligi bilan barchaning e'tiborini tortyapti. Endilikda Yashnobod tumani hududidan o'tgan deyarli 10 kilometrlik ushbu yer usti metrosi ostidagi hududlar ham obodonlashtirilib, yaqin kelajakda aholi maroqli hordiq chiqaradigan obod maskanga aylantiriladi. Jahon tajribasida, xususan dunyoning rivojlangan mamlakatlarida ham bunday maydonlardan samarali foydalanilib, do'konlar, maishiy xizmat shoxobchalari metropoliten bilan uyg'unlashib, mukammal bir majmuaga aylanganini ko'rish mumkin. Loyiha taqdimotida ta'kidlanganidek, Do'stlik 2 qo'yliq liniyasi tagidagi 153 000 dan
ziyod kvadrat metr hududni to'liq obodonlashtirish va u yerda yurtdoshlarimiz uchun munosib infratuzilmani yaratish maqsad qilingan. Birinchi chorahamizdan boshlab 11 kilometrdan ortiq joyi 6 lotga bo'lib chiqdik. Buning natijasida bizda jami 153161 kvadrat metrli joylarimiz hosil bo'ldi. Zamonaviy metromizga zamonaviy magazinlar mos bo'lishi kerak. Bu yerda yengil turdagi kichik do'konchalar unaqa narsalar bo'lmaydi. Hammasi konsepsiya asosida belgilab chiqiladi. Ohangaron shossesida o'sha vaqtgacha hozirgi bo'layotgan joyda bir xil konsepsiyada bir xil ko'rinishda bo'lishini tarafdor bo'ldik. Do'konlar, kafe, restoranlar, maishiy binolar, ular atrofida kechki sayr uchun mos obod yashil hudud, tadbirkorlar va investorlar uchun munosib taklif. Tashrif buyuruvchilarga qulayliklar yaratish maqsadida alohida yaniga 10 metrlik avtomobil yo'li va turargohlar ham rejaga kiritilgan. Bu yo'limizda bevosita oldi tarafda faqatgina avtomobillar uchun turargohlarni qiladigan bo'lsak, mana orqaga qaraysizlar, orqada ham xuddi shundoq 10 metrlik yangi yo'l palatnomiz bor. U joydan bevosita odamlarni shu uchun velosipedda sayr qilish uchun, dam olish uchun o'sha sharoitlarni yaratib beramiz. Segment masalasini hozirgi paytda biz ko'p chiqmoqdamiz. Oziq-ovqat, restoran, kafe biznesiga misol uchun necha foiz segmenti beramiz? Kiyim-kechak do'konlariga necha foiz segmentini beramiz va boshqa aholiga xizmat ko'rsatuvchi boshqa turdagi xizmatlarga necha foiz segmentini beramiz? U foizni bevosita biz aholidan, tadbirkorlarimiz investorlardan kelib tushadigan talab ehtiyojlarga qarab birgalikda bir qarorga kelamiz. Ko'zlangan tashabbus muvaffaqiyatli amalga oshirilsa, shubhasiz Toshkent shahrida zamonaviy qiyofaga ega yana bir hudud barpo etiladi. Xo'sh, bu yer maydonlarini kimlar va qay tartibda sotib olishlari mumkin? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining o'sha tegishli qarorlariga asosan auksion shaklida hamma lotlarni va podlotlarga bo'lib, butun O'zbekiston Respublikasi aholisi uchun, kerak bo'lsa chet el investorlari uchun namoyon qilamiz. Loyiha bilan tanishgan insonda yana bir savol tug'ilishi tabiiy. Yerusti metrosi tagidagi bu binolar nechog'lik xavfsiz va qulay bo'ladi? Mutaxassislarning ishonch bildirishicha, metro qurilishida mazkur jihatlar ham nazarda tutilgan va poydevorning o'ta mustahkam va quvvat ekani sabab hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Dam oluvchilar va savdo majmualari foydalanuvchilari uchun ortiqcha shovqin va silkinishlar borasida ham muammo tug'ilmaydi. Chunki metro sozlarimiz qurilish jarayonida nafaqat yuqori sifat va xavfsizlikka, balki transport vositasi va atrofdagi aholi uchun ham qulay bo'lishiga e'tibor qaratgan. Qanday deysizmi? Buni soha mutasaddilari ayni paytda Sergeli liniyasi olib borilayotgan jarayonlar misolida tushuntirib berishdi. Poyezdni konstruksiyaga ta'sirini kamaytirish va vibratsiyani oldini olish maqsadida relslarni bir-biriga payvandlayapmiz. Yo'llarimizni ustki qatlamida relslarni tagiga biz maydalangan chaqilgan tosh tashiganmiz. U tosh o'zini navbatida poyezdni berayotgan konstruksiyaga berayotgan ta'sirni ham yanada so'ndirishga imkoniyat yaratadi va atrof muhitga yoki bo'lmasa temir yo'limizda pastki qismida qurilayotgan konstruktiv element yoki bino inshootlarga bu poyezdlarning vibratsiya ta'siri qanday bo'ladi degan masalalarning yechimlari ana shu relslarni bir-biriga payvandlash va relsni ostki qismiga shag'al qatlami balansini tashash jarayonlarini biz sizlarga hozir bugun mana ko'rsatib o'tdik. Joriy yil yakuniga qadar foydalanishga topshiriladigan yerusti metrosining ushbu navbatdagi bosqichida so'nggi texnologik jarayon avjida. Quruvchilar loyihani belgilangan muddatidan avvalroq aholiga taqdim etish niyatida. Hozircha shartli ravishda Qipchoq, Sergeli, Toshkent halqa yo'li, Afrosiyob va siz ko'rib turganingiz eng baland yerdan 17 metr yuqorida joylashgan Choshtepa nomi ostidagi yangi bekatlar ishga tushsa, shahar markaziga yo'l olgan yurtdoshlarimiz bir necha daqiqalarda o'z manzillariga yetadilar. Davom etamiz. O'zbekiston ilm-fani bugungi kunda o'zgarib borayotgan bozor talablariga javob beradigan, yuqori texnologiyali mahsulotlar ishlab chiqarishga yo'naltirilgan innovatsion iqtisodiyotning texnologik bazasini yaratish borasida ulkan imkoniyatlarni namoyon etmoqda. Albatta, bu yo'nalishdagi vazifalarni izchillik bilan hayotga tatbiq etishda salohiyatli kadrlarni tayyorlash muhim omil hisoblanadi. Shundan kelib chiqib, Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti, moliya va buxgalteriya hisobi fakulteti qoshida bank va moliya innovatsion ilmiy amaliy taqdimot markazi foydalanishga topshirildi.
Nazariya bilan amaliyotning uzviy bog'liqligi ta'lim va ishlab chiqarish integratsiyasida yangicha yondashuvlar. Ilmiy tadqiqot markazi ayni yo'nalishlarda talabalar uchun qator qulayliklarni taqdim etadi. Endilikda ular Turonbank, Aksiyadorlik tijorat banki va uning filiallari bilan to'g'ridan-to'g'ri ulanib, nazariy bilimlarni amaliy ko'nikmalar bilan boyitish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Natijada ishlab chiqarish va uning talablaridan xabardor bo'lgan mutaxassislarni tayyorlash samarasi ta'minlanadi. Bu markazdagi faoliyat, ya'ni asosan talabalarni o'qitish jarayoni ikkita asosiy innovatsion yo'nalishga qaratiladi. Birinchisi, markazning o'zida bevosita, demak, talabalarning o'zi ixtisosiy fanlardan, demak, o'quv mashg'ulotlari olib boradi. Ikkinchisi, demak, shu talabalarni o'qitish jarayonida xorijiy nufuzli ta'lim muassasalarining professor o'qituvchilari bilan amaliy mashg'ulotlar olib boriladi. Mazkur markaz faoliyatining yo'lga qo'yilishi universitet professor-o'qituvchilari, tadqiqotchilari va talabalari tomonidan ishlab chiqilayotgan innovatsion loyihalarni amaliyotga joriy etishda alohida ahamiyatga ega. Shuningdek, yangi tadqiqot yo'nalishlarini yaratish va mavjudlarni rivojlantirish uchun qulay sharoit yaratadi. Tadbir davomida talabalar tomonidan yaratilgan innovatsion loyihalar namoyish qilindi. Bank mutaxassislari esa ushbu loyihalarni moliyalashtirish imkoniyatlari haqida tushunchalar berdi. Shuningdek, to'g'ridan-to'g'ri muloqot davomida talabalarga banklarning xizmatlari, amaliyot jarayonlari va unda raqamli texnologiyalardan foydalanish imkoniyatlari namoyish etildi. Shuningdek, universitetning xorijiy davlatlarda PhD va doktorlik ilmiy darajalarini olgan professor o'qituvchilari innovatsion ilmiy amaliy o'quv laboratoriyalarining ilmiy tadqiqotlarni olib borishdagi ahamiyat haqida ham yig'ilganlarga batafsil ma'lumot berdi. Qish g'amini yozda o'ylash bilan birga vaqtdan unumli foydalanishning ham uddasidan chiqish kerak. Aholiga sifatli kommunal xizmat ko'rsatish, turar joylar, ijtimoiy soha obyektlarini kuz-qishga hozirlash dolzarb ijtimoiy masala. Biroq respublika ishchi guruhi va mahalliy mutasaddilar tomonidan muntazam ravishda o'tkazilayotgan reydlarda barcha hududlarda qator kamchiliklar aniqlanmoqda. Buxoro viloyatida ham ko'p qavatli uylar va ijtimoiy soha obyektlarida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlikni jadallashtirish borasidagi ishlar xalq qabulxonalari, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va sektorlar hamkorligida tashkil qilinmoqda. Bu jarayonda mahallama-mahalla, uyma-uy, obyektma-obyekt yurilib, issiqlik, ichimlik suvi, elektr energiyasi, tabiiy gaz ta'minoti va boshqa tizimlardagi muammolar o'rganilmoqda. Ishchi guruh o'rganishlarni Buxoro shahri 4-chi sektordan boshladi. Ko'ksaroy mahalla fuqarolari yig'ini aholisini ancha vaqtdan beri elektr energiyasidagi muammolar qiynamoqda. Sababi hududda joylashgan transformator nosoz ahvolda. Ayniqsa yog'ingarchilik kunlari uni tinmay tuzatishga to'g'ri keladi. Eskisini yamaguncha esing ketadi deganlari shu. Boz ustiga yon atrof ham anchadan buyon obodonlashtirilmagan. Ishchi guruh o'rganishlaridan so'ng bu masalani zudlik bilan ijobiy hal etish yuzasidan mutasaddilarga topshiriq berildi. Shu kunning o'zida Buxoro viloyat hududiy elektr tarmoqlari korxonasi mutaxassislari ishlarini boshlab yubordi. Navbatdagi manzil Buxoro shahri 3-chi sektorda joylashgan Olim Xo'jayev mahallasidagi 152 yaqin oila istiqomat qiluvchi ijtimoiy yotoqxona bo'ldi. O'rganishlar uylarda isitish tizimi bir necha yildan buyon nosoz ahvolda ekanini ko'rsatdi. Yerto'ladan anqiyotgan badbo'y hidga chidab bo'lmaydi. Mahallaning Mustaqillik ko'chasida 11-chi oilaviy poliklinikaning shundoqqina orqa tomonida bir necha oydan buyon chiqindi uyumi to'planib qolgan. Koronavirus har qadamda xavf solib turgan bir paytda tibbiyot muassasasi oldida yana bir qo'shimcha virus o'chog'i yaratilganini, bunga esa bir necha oydan buyon barcha befarq ekanini hech nima bilan oqlab bo'lmaydi. Ishchi guruh o'rganishlaridan so'ng soha xodimlari va texnikalar jalb qilinib, bu muammo ham hal qilindi. Buxoro shahri Alisher Navoiy shoh ko'chasida joylashgan 9 qavatli mana bu uyda kuz-qish mavsumi nara tursin, yilning istalgan faslida muammolar talay. Uyning kanalizatsiya tizimi nosoz, quvurlar yorilgan, yerto'la suvga to'lgan. Antisanitariya holatdagi hidga chidab bo'lmaydi. Shu bois bu yerni zarar ko'randa hasharotlar bosib ketgan. Aholi esa ularga qarshi kurashaverib charchagan. Bu yerto'la infeksiyaning yangi o'chog'iga aylanmoqda. Bu uydagi asosiy muammo xonadonlarga kun davomida faqat 1 soat ichimlik suvi berilishi bilan bog'liq. 9 qavatli uyda har kuni 23 soat suvsiz
suvsiz yashash azobini tasavvur qilavering. Fuqarolar ob-hayot beriladigan soatni kun davomida qo'llarida idishlar bilan kutib o'tirishadi. Ulgurmaganlarning ahvolini-ku aytmasa ham bo'ladi. 9 qavatli uyda lift o'rnatilgan, lekin ishlamay qolganiga ancha bo'lgan. Bir-bir ishlaganda esa undan faqat ma'lum qavatda yashovchilargina foydalana oladi xolos. Ishchi o'rganishlardan so'ng bu muammo ham nazoratga olindi. O'rganishlarni viloyatning boshqa shahar va tumanlari misolida davom ettiramiz. Qo'qon shahri 1 sektor hududida joylashgan Bobur mahallasi 19 uyning 32 xonadonida yashovchi Gulchehra Qayumovaning aytishicha, uyning tomi bir necha yildan buyon ta'mirtalab. Shu bois yolg'ondan yomg'ir savalasa, chindan chakka o'tadi. Kuchli qor va yomg'ir yoqqan kunlari bu uyda istiqomat qilish ikki karra azobga aylanadi. Vobkent tumanida esa 680 km ichki yo'l mavjud bo'lib, hozirgi kunda ularning 222 km ta'mirtalab, umumfoydalanuvdagi 178 km yo'lning ham 140 km mutlaqo yaroqsiz holga kelib qolgan. Joriy yilning o'tgan davr mobaynida mahalliy byudjet hisobidan 1,5 milliard so'm hisobiga 3 km yo'l asfaltlashtirildi. 4 km yo'lning asfaltlari joriy ta'mirlanib tekislangan. Yana 2 km yo'lni yangidan asfalt qilish rejalashtirilgan. Biroq qolgan yo'llardagi muammolar o'z yechimini kutib turibdi. 2018 yilda Paxtakor mahalla fuqarolar yig'indagi Nabahor shaharchasi Tinchlik ko'chasidagi yo'lning 129 metr qismiga asfalt yotqizilgan. Yo'lning 9-12 kilometrlari esa joriy ta'mirlangan bo'lsa-da, yana abgor ahvolga kelgan. Shu mahalladagi Primshayx qabristoni achinarli ahvolda. Yaqin yillarda bu yerda obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmagan. Atrof o'rab olinmagan, qabrlar atrofi tozalanmagan. 2019 yilda Kumushkent bolalar va o'smirlar sport maktabini rekonstruksiya qilish rejalashtirilgan. Loyiha qiymati 2.1 milliard so'm. Qurilish ta'mirlashlarini esa Target Engineering mas'uliyat cheklangan jamiyati olib bormoqda. 2019 yil oktyabr oyida foydalanishga topshirish reja qilingan ushbu obyektda hozir kunga qadar qurilishlar 60-70% ga bajarilgan. Sport maktabi uchun 300 million so'm ajratilgan xolos. Viloyat byudjetidan mablag' yo'naltirilmagani sababli qurilish ta'mirlashlari oxiriga yetkazilmagan. O'z muddatida moliyalashtirilmagan obyekt qish mavsumi boshlanmasdan foydalanishga topshirish ehtimoli juda kam. Holbuki sport maktabi obyektining poli va shifti ta'mirlangan. Biroq yog'ingarchilikka qoladigan bo'lsa, sarflangan qurilish materiallari yaroqsiz holga keladi. 2019 yilda tumanning Sarosiyo mahallasida ham 150 o'ringa mo'ljallangan maktabgacha ta'lim tashkilotini qurish ishlari boshlangan. Kogon Investroy servis mas'uliyat cheklangan jamiyati 4 milliard so'mlik loyihani amalga oshirishi kerak. Biroq viloyat byudjetidan faqat 800 million so'm mablag' moliyalashtirilgan xolos, qolgan mablag' ajratilmaganligi sababli ishlar to'xtagan. 2019 yil oktyabr oyida foydalanishga topshirish rejalashtirilgan ushbu obyektda hozirga kunga qadar 60-70% qurilish ishlari bajarilgan xolos. Hududda esa maktabgacha ta'lim tashkilotiga ehtiyoj juda yuqori. 5 ta qishloq aholisi shu bolalar bog'chasi qurilishini kutib o'tiribdi. Bozorjoy mahallasidagi 32-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti 1989 yilda qurilgan. 90 o'ringa mo'ljallangan hududda esa 3-7 yoshli bolalar soni 247 nafarni tashkil etadi. Bino 2019 yil may oyiga qadar 100 nafar tarbiyalanuvchini qamrab olgan holda faoliyat yuritib kelgan. Viloyat hokimligi kapital ta'mirlash ishlari amalga oshirilishi munosabati bilan 2019 yil may oyida bu maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyatini to'xtatgan. Viloyat byudjeti hisobidan buning uchun 2.1 milliard so'm yo'naltirilishi rejalashtirilgan bo'lsa-da, qurilishlar uchun mablag' berilmagan. Muassasada esa 60% ga yaqin ta'mirlashlari bajarilgan. So'ng mablag' ajratilmaganligi sababli qurilishlari to'xtab qolgan. Kolodina mahalla fuqarolar yig'ini Ishonlar mahallasidagi 22 maktabda 336 nafar o'quvchi tahsil oladi. Maktabning sport zali binosining tom qismiga o'rnatilgan beton balkalarda yoriqlar paydo bo'lgan. Viloyat qurilishini nazorat qilish inspeksiyasining 2019 yil fevral oyidagi xulosasiga binoan xavfli temir beton ustunlarida o'rnatilgan balkalarda yoriqlar paydo bo'lganligi bois sport zali binosidan foydalanish to'xtatilgan. Biroq bu muammo muammoligicha turibdi. G'ijduvon tumanidagi ko'p qavatli 53 ta uyda 922 ta xonadonda 4000 dan ziyod aholi istiqomat qiladi. Bu uylardan faqat 7 tasi 2 konturli isitish qozoni orqali isitiladi xolos. Qish vaqtida qolganlarda yasama pechlardan foydalaniladi. Tumandagi ko'p qavatli 25 ta uyga 3 ta xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati texnik xizmat ko'rsatmoqda. 2017-2019 yillarda 2 qavatli 30 ta uyning tomi mahalliy byudjet hisobidan profnasil qoplamasi bilan qoplangan. Shunga qaramay hamon bu borada muammolar yetarli. Jumladan G'ijduvon tumani Abdulla Qahhor mahalla fuqarolar yig'ini To'qimachilik ko'chasidagi 1990 yilda qurilgan 5 qavatli 85-chi uyning kanalizatsiya tizimi nosoz, quvurlar yorilgan, yerto'la suvga to'lgan, anqiyotgan hid butun ko'chani egallagan. Hasharot ko'pligidan aholi aziyat chekmoqda. Uyning tomida
tez yonuvchi maishiy chiqindilar to'plangan. Bu esa yong'in xavfini paydo qiladi. Ushbu uyda istiqomat qiluvchi Rano Aslonova va Matluba Shamsivaning aytishicha, uylarning tom qismidan mana 10 yildirki tinmay chakka o'tadi. Yog'ingarchilik kunlarida esa uyda o'tirishning iloji yo'q. Shirkat ham, mas'ullar ham bu muammoga yechim topishni paysalga solmoqda. Buxoro viloyatidagi xalq qabulxonasida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish bilan bog'liq muammolarni tezkorlik bilan hal qilish uchun ishchi guruh shtabi tashkil qilingan. Har bir tuman shahardagi muammolar sektorlar kesimida shakllantirilib, yo'l xaritasi ishlab chiqilib, ijrosi nazorat qilib borilmoqda. Toshkent shahri tumanlarida ham kommunal tarmoqdagi kamchiliklar, issiqlik tizimi, elektr manbai, xullas, hayotiy ehtiyojini qondirish borasidagi muammolar fuqarolarning haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Real voqelik manzilidagi manzaralar fikrimizni yaqqol tasdiqlaydi. Yunusobod tumani 1-sektordagi Xalqabog' mahallasida joylashgan ko'p qavatli 18-uy avariya holatida. Tomdagi plitalar yorilib cho'kkan. Shu bois ularning ostiga tirgaklar o'rnatilgan. Lekin bunday vaqtincha chora qachongacha ish berarkan? Bos ustiga ularning aholi xonadonlar ustida bosim bilan turganini hisobga olsak, xudo ko'rsatmasin, qattiqroq yer silkinishi noxush holatlarga sabab bo'lishi mumkin. Uyning yerto'lasi ham palapartish bo'lib yotibdi. Plastik va temir quvurlar qoldiqlarini uchratish mumkin. Kanalizatsiyadan oqayotgan suv allaqachon xalqoblar hosil qilgan. Uyning yon atrofi ham obodonlashtirilmagan. Tarnovdan tushgan suv to'g'ri yertolaga ketadi. Uy biqinidagi avtoturargohning shifrlari adoyi tamom bo'lgan. Sal qattiqroq shamol essa avtomobillarga ziyon yetkazadi. Bu yerda o'yinqaroq bolalar yurgan bo'lsa, yana bir muammo. Shu yerdagi ko'p qavatli 11-uyning oldi chiqindixonaga aylangan. Bu yerda garajlar, turli maraka-yu marosimlar o'tkazishga mo'ljallangan joy bor. Uning ahvoli ham yaxshi emas. Chiroq simlari ochiq holatda. Qadam bossangiz, oyoq ostidagi chang yuzingizga uradi. Katta ko'chaning shundoq yonida eski garaj yonini ham chiqindilar o'rab turibdi. Ulardan foydalanilmasligini eshik ochishga joy yo'qligidan ham bilib olish mumkin. Hasanboy mahallasi aholisini ham ko'p yillardan beri kanalizatsiya tizimi yo'qligi muammosi qiynab keladi. Xonadon egalari o'zlari uchun o'ralar qazib olgan, lekin o'ra quruqur to'lgani to'lgan. Ichini tozalatish bir tashvish, undan chiqayotgan hidga toqat qilish esa yana dard ustiga chipqon. Mahallaning ichki ko'chalari ham ta'mir talab. Avtoulovlar sal tezlashsa, atrofni chang to'zon qoplaydi. Piyoda yurgan odam ning holiga voy. 2-sektor hududidagi Ahmad Donish mahallasida joylashgan ko'p qavatli 26-uy ham avariya holatida. U bir tomonga og'a boshlagan. Aholining aytishicha har yer silkinishida og'ish ortib bormoqda. Oqibatda xonadonlarning devorlarida yoriqlar paydo bo'lgan. Oyoq ostidagi plitalar ham siljiy boshlagan. Uyning yertolasidagi kanalizatsiya quvurlari zanglab yaroqsiz holga kelgan. Chiqqan suv to'g'ri yertolaga oqadi. Muruvvat mahallasida joylashgan ko'p qavatli 75-uyda ham yuqoridagidek holat. Uy og'ishi oqibatida avariya holatiga kelib qolgan. Husnobod mahallasi 2-mavzeda joylashgan ko'p qavatli 30-uy va 53-umumta'lim maktabi orasidan o'tgan mana bu joy turli chiqindilarga to'la. Qurib bitgan xas-xashakdan qolgan kul tarvaqaylab o'sib ketgan mana bu butalarni ko'rib dilingiz xufton bo'ladi. Qarovsiz qolgan irrigatsiya tarmog'i ham to'lib toshgan. Shu yerdan o'tgan issiqlik tarmog'i maxsus qoplamalar bilan emas, oddiygina mato bilan o'rab qo'yilgan. 30-uy va tennis maydonchasi oralig'idagi hududda ham turfa xil chiqindilarni uchratish mumkin. Yog'ingarchilik bo'lsa, shu mavzedagi 31-uy tomidan sharillab suv oqadi. 89-xonadonga kirdik. Yomg'ir suv devorlarni sarg'aytirib yuborgan. Suv quvurlari zanglab ketgan. 54-xonadonda ham shu muammo. Qor yomg'ir sizib kiraverib, devorlarni ham mo'rtlashtirib yuboribdi. 46-xonadonda ham suv sizib kirmagan joyini topish mushkul. Odamlarning aytishicha, qish kelsa, yuraklar orqaga tortib ketaveradi. Shu uyning 32-xonadonida 80 yoshli Valentina Nagorkla yolg'iz o'zi yashaydi. Mahalla ko'yga rahmat, osh-ovqatimdan xabar olib turishadi, deydi onaxonning o'zi. Ammo keksa yoshli fuqaro istiqomat qiladigan xonadonning ahvolini o'zingiz ko'rib turibsiz. 4-qavatdagi ba'zi xonadonlar uy yo'lagini temir panjaralar bilan o'rab olgan. Xonadon egasidan holat yuzasidan izoh so'raganimizda, panjarani o'rnatish uchun tegishli mutasaddilardan ruxsat olganini aytdi. Bu kabi o'zboshimchaliklar esa favqulodda vaziyatlarda turli noqulayliklar keltirib chiqarishi aniq. Yertolada o'sha tanish holatlar. Suv quvurlari chirib ketgan, badbo'ydan dimoqlar bo'g'iladi. 1-, 2-, 3-, 4- va 5-uylarda ham shunday holat. Eski shirkat qayoqqadir g'oyib bo'lgan. Rekonstruksiya chala qolgan. Bir necha hafta oldin Mumtoz servis uy-joy fondini boshqarish kompaniyasiga bu uylar biriktirilgan. Mutasaddilarning aytishicha, tez kunlarda bu kamchiliklar bartaraf etilar ekan. 22-uy yonginasida joylashgan mana bu yerni tadbirkor qurilish boshlash uchun o'rab olgan, ammo 4 yildirki ishlar boshlanmaydi. Ichkaridagi ahvolni esa o'zingiz ko'rib turibsiz. Qulf ilingan maydon ichidagi chiqindilar qayerdan kelib qolgani dargumon.
15-16 uylarning tomlari yopilgan, ammo qor yomg'ir suvlari tushadigan tarnov o'rnatilmagan. Kichkina bir e'tiborsizlik oqibatida esa uylarning fasadiga zarar yetmoqda. 3-sektor binosi joylashgan ko'chaning yuzi va irrigatsiya tarmog'i chiqindiga to'lgan. Yunusobod tumani 4-sektor hududidagi yangi tarnov mahallasi Bog' Shamol ko'chasida joylashgan mana bu binoning holatiga ilgari ham e'tibor qaratilgan. O'zbek Silmash aksiyadorlik jamiyatiga qarashli mazkur binoda 4-5 yil ilgari 6-sonli shahar klinik shifoxonasi faoliyat ko'rsatgan. Endilikda esa bu inshoot qarovsiz, xaroba va tashlandiq joyga aylangan. Bir qarashda bino atrofidagi noxush manzara dilni xira qiladi. Chiqindilar uyumi, yoqib yuborilgan turli buyumlar atrofga badbo'y hid taratmoqda. Aholining ham chiqindilar uyumiga ancha hissasi qo'shilgani ko'rinib turibdi. Qisqasi, ko'p qavatli binoning suyagi qolgan xolos. Quvurlar kesilib, eshik romlari talon-taroj bo'lgan. Kim tomonidan bunday qilingani esa noma'lum. Egasiz bo'sh yotgan bino bo'lgandan keyin nima bo'lardi? Bu yerda 2015-yilda ish faoliyati to'xtagan. Binoning ichkarisi yanada achinarli ahvolda. Suv quvuri yorilgani sabab ob-havo isrof bo'lmoqda. Ammo shuncha paytgacha bino kommunikatsiya tizimidan uzilmagan. Elektr taqsimlovchi qutilarda hech narsa qolmagan. Simlar ochiq holda. Xonalarning ko'rinishidan yong'in chiqqanini payqash qiyin emas. 255-chi bog'cha esa tunuka devorning ortida. Devor baravar yig'ilgan shox-shabbalar esa yong'in xavfsizligi qoidalariga mutlaqo zid. Bu yerdagi ufunot maktabgacha ta'lim tashkilotiga zarar yetkazsa yetkazadiki, foyda bermaydi. Bino hududidagi elektr taqsimlovchi punkt esa mana bu ahvolda. Tuman mutasaddilarining aytishicha, o'z davrida shifoxona sifatida faoliyat ko'rsatgan, bugun esa bo'sh yotgan mazkur bino 2015-yil avgust oyining oxirlarida tadbirkorlarga kompensatsiya sifatida berilgan. Ikki tadbirkordan biri zarur hujjatlarni jamlagan, biroq pandemiya sababli ish boshlamagan. Lekin bu ahvol uzoqqa cho'ziladigan bo'lsa, oqibati yaxshi bo'lmasligi tayin. 3-sektor hududidagi Usta Shirin mahallasidamiz. Korxojota 1-tor ko'chasi 3-uy 1955-yilda foydalanishga topshirilgan. Bino ko'p yillar davomida ijtimoiy soha obyekti sifatida ishlatilgan. Avvaliga umumta'lim maktabi, keyin sport maktabi bo'lgan bu hudud 2012-yilda kapital ta'mirlangan. Keyinchalik Kurash federatsiyasiga qarashli mazkur bino federatsiya balansidan chiqarilib, nol qiymatda tadbirkorga berilgan. Biroq xususiy maktab tashkil etishni maqsad qilgan tadbirkor hali ish boshlamagan. Hududning kattagina qismida avtomashinalarga texnik xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan, ammo bu faoliyat ham bugun to'xtagan. Atrof esa keraksiz buyumlar bilan to'lib toshgan. Bu yerda maktab davridan meros sifatida eski pianinoning quruq savlati qolgan xolos. Ayanchlisi bino ishlamayotgan bo'lsa-da elektr tizimidan uzib qo'yilmagan. Mana, ortiqcha elektr energiya nimaning hisobidan yo'qotilyapti? Taqsimlovchi qutilarda o'z boshimchalik bilan ulanishlar, tartibsiz simlar qalashib yotibdi. Bu yerda qorovul o'zi uchun sharoit yaratishga to'g'ri kelgan. Bino atrofidagi daraxtlarga ham zarar yetgan. Ular chirib ado bo'lgani bois birma-bir sinib tushyapti. Birovni mayib qilmay bu muammo bartaraf etilsa yaxshi bo'larmidi? Usta Shirin mahallasi idorasi ham qarovga muhtoj. Bino eski, devorlari ta'mir talab. Bu yerda asosan xodimlar ishlashi uchun sharoit yaratilgan, biroq mahalla guzari yo'q. Idora binosining elektr tarmoqlarida nosozlik bor. Toshkires mavzesi Posira mahallasidamiz. 25A uyning bir necha kamchiliklari mavjudligi aniqlandi. Ko'p qavatli uyning yon devori yorilgan. Tomga chiqib ko'rganimizda devor o'z o'rnidan siljiganiga guvoh bo'ldik. Bu masala bo'yicha tegishli idoralar hamda mas'ullarga murojaat qilingan. Xulosalar bo'yicha bu bino devori qayta tiklanishi kerak. Hozirgi paytda esa faqat moliyaviy masalalar hal qilinishi kutilyapti. Olmazor tumani 3-sektordagi eski shahar mahallasi Farobiy ko'chasi 27-uyda joylashgan mana bu bino 15 yildan buyon qarovsiz. Orada bir ta'mirlash ishlari boshlanib, so'ng to'xtab qolgan. Derazalar sinib yotibdi. Atrof qarovga muhtoj. 2-sektor hududidagi Ochil Bobojonov 1-tor ko'chasidan oqib o'tgan Qichqiriq kanali bo'yidagi holat havas qilgulik emas. O'tgan yilgi o'rganishlarda sohilning muhofaza zonasi noqonuniy qurilmalardan tozalangan. Bu yerni obodonlashtirish bo'yicha takliflar ham berilgan, ammo molxonalar o'rnida endi chiqindixonalar paydo bo'lmoqda. Aholi ham bunga e'tiborsiz. Shoxshabba, qurib qovjiragan o'tlar, hatto gulxandan keyingi kul ham topiladi. Afsuski, na mutasaddilar, na mahalla ahli bu yerdagi abgor ahvolni o'nglashga hafsala qilmayapti. Poytaxtimiz tomonlarida aniqlangan kamchiliklar va muammolarni bartaraf etish bo'yicha mutasaddi tashkilotlar tomonidan zarur chora-tadbirlar ham amalga oshirilyapti. Yunusobod tumanida aholining salomatligini tiklash hamda muhofaza qilish borasida yangi bunyod qilingan oilaviy poliklinika faoliyati yo'lga qo'yildi. Tibbiy muassasa zarur uskunalar bilan to'liq ta'minlandi. Shuningdek, boshqa tumanlardagi kommunal masalalar o'z yechimini topmoqda.
Respublika ishchi guruhi o'rganishlardan so'ng Yunusobod va Olmazor tumanlarida ham qator muammolar hal qilinmoqda. 2018-yilgi o'rganishlar jarayonida Hasanboy mahalla fuqarolar yig'inida hudud aholisiga zamonaviy tibbiy yordam ko'rsatish imkoniyatiga ega poliklinika mavjud emasligi, bu esa kasalliklarni davolash, diagnostika va profilaktika ishlarini samarali tashkil etishda qiyinchiliklarni keltirib chiqarayotgani ma'lum bo'lgan edi. Shundan kelib chiqib, davlatimiz rahbarining tegishli qarori bilan tasdiqlangan investitsiya dasturi asosida 8 milliard 800 million so'm mablag' evaziga mahallaning Hasanariq ko'chasida 3 qavatli zamonaviy tibbiyot maskani, 64-chi oilaviy poliklinika qurib bitkazildi. Mazkur tibbiyot muassasasini foydalanishga topshirishga bag'ishlangan marosimda aytib o'tilganidek, poliklinika endilikda Hasanboy, Hamkorobod, Sharq haqiqati, Tiklanish, Katta Hasanboy mahallalarida istiqomat qiladigan jami 25 ming nafardan ziyod aholiga yuqori sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniga ega. Bir smenada 250 kishini qabul qilish sharoiti hozirlangan muassasada rentgen xonasi, klinik va biohimik laboratoriya, emlash, yuqumli kasalliklar, oral regidratatsiya va boks xonalari, ayollar maslahatxonasi, ultratovush tekshiruvi, muolaja, fizioterapiya va tez tibbiy yordam xonalari, kunduzgi shifoxona mavjud. Bu yerda 33 nafar shifokor, 62 nafar o'rta tibbiyot xodimi, 17 nafar kichik tibbiy xodim tomonidan xizmat ko'rsatiladi. E'tiborlisi, bu yerda Angel DRB1L rusumidagi raqamli rentgen apparati va Mindray DS30 rusumli premium klassdagi ultratovush tekshiruv apparati o'rnatilgani, ayniqsa epidemiologik holat ancha murakkab bo'lgan bugungi kunlarda muhim amaliy ahamiyatga egadir. Angel DRB1L rentgen apparati soatiga 10-15 nafar kishini bir kunda 6 soat ish vaqtida 60-90 nafar kishini tekshiruvdan o'tkazish imkoniyatiga ega. Mazkur apparat tezkorligi, rentgen suratlarining tiniqligi, bemor uchun nurlanish miqdorining kamligi, tekshiruv jarayonining shifokor va bemor uchun qulayligi, kamxarjligi hamda tashxisni o'ta aniq qo'yishi bilan ajralib turadi. Ushbu zamonaviy tibbiyot uskunasining yana bir afzalligi shundaki, u rentgen suratlarini qog'ozga, diskka va plyonkaga ko'chirib, ma'lumotni uzoq muddat saqlash imkonini beradi. Raqamli rentgen uskunasi tibbiy xizmat ko'rsatish jarayoni samaradorligini ta'minlash, kasalliklarni ilk bosqichda tezkor aniqlash va rivojlanib ketishining oldini olishda katta qulayliklar yaratadi. Bitta raqamli rentgen apparati bir yilda 27 ming aholida virusli pnevmoniya, sil, onkologik va boshqa kasalliklarni erta aniqlash va vaqtida davolash imkoniyatini yaratadi. Mindray DS30 ultratovush tekshiruv apparati yordamida profilaktik ko'riklarni sifatli tashkil etish, reproduktiv salomatlikni muhofaza qilish, skrining tekshiruvlarini amalga oshirish mumkin. Hasanboy xalq nomidan albatta men bu ko'shonani, bu poliklinikamizni yaratganlarga shunchalik mehnat qilib, shunchalik xalq uchun shart-sharoit yaratib bergan minnatdorchilikni bildiraman. Bu poliklinikamizda shunchalik sharoitlar yaratilganki, hammasi zamonaviy asbob-uskunalardan iborat. Ayniqsa nimasiga hozirgi kunda mana lol qoladigan joyimiz raqamli rentgen. Bu raqamli rentgenni juda ham foydasi katta. Negaki oldinlar fuqarolarimiz sarson bo'lib o'tga-butga borib yurardi. Hozir mana Hasanboy xalqi hammaligi analiz deysizmi, o'zi deysizmi, har bir shifokorga alohida-alohida xonalar yaratilgan. Alohida-alohida sharoitlar shunaqa yer. Hammasidan birin ko'zga quvonarligi sog'lom avlodni yaratish maqsadida sport bilan shug'ullanish sharoitlari ham borligidan g'oyat xursand bo'ldim. Yunusobod tumani bo'yicha ana shunday 11 ta raqamli rentgen apparati va 4 ta ultratovush tekshiruv apparati olib kelinib, boshqa poliklinikalarga ham o'rnatilmoqda. 2019-yildagi o'rganishlar davomida Olmazor tumani 3 sektoridagi 1964-yilda qurilgan 111 maktab binosi kapital ta'mirga muhtojligi aniqlangan edi. Mana 2020-yilgi dastur asosida bu maktab binosi mutlaqo yangicha ko'rinish kasb etmoqda. Issiqlik tizimi yangilanib, zamonaviy eshik romlar o'rnatildi. Xonalarning ko'rinishi ham avvalgisidan mutlaqo farq qiladi. 630 o'rinli maktab tez orada o'quvchilarni o'z bag'riga oladi. Avvalgi lavhalarimizda 2 sektordagi Hazrat Imom mahallasi Sariqsuv 1-bek ko'chasidagi simyog'ochlar foydalanish muddatini o'tab bo'lgani ko'rsatilgan edi. O'rganishlar davomida bu masalaning ham yechimi topildi. Ayni paytda tuman hududi elektr tarmoqlari korxonasi xavfli holatga kelib qolgan simyog'ochlarni yangi temir beton tayanchlarga almashtirmoqda. 1-sektorda joylashgan Yangi Sebzor mahallasidagi 6-chi uy orqa tomonidagi yo'l butkul yaroqsiz ahvolga kelgan edi. Ayni paytda bu yerdagi ichki yo'llar asfaltlanib, aholining mushkuli oson bo'ldi.
Istiqbol mahallasidagi 1971-yilda qurilgan ko'p qavatli birinchi uyning tom qismidagi kamchiliklar ham bartaraf etilmoqda. 1200 kvadrat metrli tomni ta'mirlash uchun shiferlar olib kelina boshlandi. Respublika ishchi guruhi Olmazor tumanidagi o'rganishlarni yakunladi. Ko'rib turganingizdek, joyida hal qilish imkoni bor masalalarga shu yerning o'zida yechim topilmoqda. Ma'lum vaqt va mablag' talab qiladigan masalalar bo'yicha ham yo'l xaritasi ishlab chiqilib, ularni imkon qadar hal qilish choralari ko'rilmoqda. Prezident xalq qabulxonalari har bir masala yechimi bo'yicha qat'iy nazorat o'rnatgan. Avvalgi dasturlarimizda Toshkent viloyatida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik borasida yo'l qo'yilgan kamchilik va muammolarga to'xtalgan edik. Tanqidiy mulohazalarga nisbatan mutasaddi tashkilotlarning munosabati o'zgardimi? Kamchiliklar bartaraf etilyaptimi? Bu savollarga hozirgi lavhamizda javob olamiz. Respublika ishchi guruhi tomonidan Toshkent viloyati xalq xo'jaligi tarmoqlarini kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati o'rganilganida qator kamchiliklar borligi aniqlandi. Viloyat prokuraturasi idoralari tomonidan mazkur nuqsonlarni tezda bartaraf etish, moliyaviy manbadan maqsadli foydalanish, uy-joy, ijtimoiy soha obyektlarida ta'mirlash ishlarini muddatida va sifatli yakunlash jiddiy nazoratga olingan. Xususan, viloyat ma'muriy markazi Nurafshon shahridagi Obod turmush mahalli fuqarolar yig'inida ishchi guruhi tomonidan joriy mavsum uchun ko'rilgan tayyorgarlik ishlari ko'zdan kechirilganida hal etilishi lozim bo'lgan ko'plab masalalar borligi ayon bo'ldi. Ana shu kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida hudud qurilish chiqindilaridan tozalanyapti. Kam ta'minlangan oilalarning kanalizatsiya tarmog'i xomiylar hisobidan markaziy quruvga ulanmoqda. Ayrim uylarning oldiga ichimlik suvi quvuri tortildi. Tutashmay dollar obodonlashtirilyapti. Mavjud 4 ko'p qavatli uyning tom qismini almashtirish, muhandislik tarmoqlaridagi eskirgan quvurlarni yangilashga kirishilmoqda. Ohangaron tumanining Gala quduq mahalla fuqarolar yig'ini O'rta Chirchiq tumani bilan tutash hududida joylashgan bo'lib, mahalladagi 5 ko'p qavatli uyda 280 ta oila istiqomat qiladi. O'tgan asrning 70-80 yillarida qurilgan uylar deyarli kapital ta'mirlanmagan. Bunga xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatining moliyaviy imkoniyati bo'lmagan. Ko'p qavatli uylarga tutash maydonlar chiqindilardan, begona o'tlardan tozalanyapti. O'nqir-cho'nqirlar maxsus texnika vositalari yordamida tekislanyapti. Turli xil noqonuniy qurilishlar, o'ramlar olinyapti. Necha yillardan buyon ishlov berilmagan ko'p yillik daraxtlarning shoxlari kesilmoqda. Piyodalar yo'lakchalari, bolalar maydonchalari tartibga keltirilyapti. Angren shahridan 85 km uzoqlikda joylashgan Krasnogorsk qo'rg'onida 13 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Avvalgi ko'rsatuvlarimizda shaharchaning Mustaqillik ko'chasi 82 uyning oldida chiqindi uyumi yig'ilib qolgani tanqid qilingan. Bunga aholining e'tirozlari keltirilgan edi. Mazkur holat mas'ul idoralar tomonidan to'liq ko'rib chiqildi. Ishchi guruhi nazoratida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rishga doir qayd qilingan kamchiliklarni bartaraf etishga kirishildi. Viloyat kommunal xizmat ko'rsatishga aloqador boshqarmalarining maxsus texnika vositalari, tizim ishchilari jalb qilindi. Viloyat avtomobil yo'llari boshqarmasi tomonidan ichki yo'llar joriy ta'mirlanyapti, asfalt yotqizilmoqda. Respublika ishchi guruhining Olmaliq shahrida o'tkazgan o'rganishlarida Oltin mahalla fuqarolar yig'inidagi 4 ko'p qavatli uyning holati nihoyatda og'irligi ma'lum bo'ldi. Ayni kunlarda mazkur uylar oldidagi eskirgan qurilishlar, o'ramlar to'liq buzilmoqda. 4-5 kun ichida hududdan 200-300 tonnadan ortiq qurilish chiqindilari tashib ketildi. Daraxtlarga ishlov berilyapti, uylarning tom qismi qaytadan yopilib, fasadi ta'mirlanmoqda. Eng asosiy muammo kanalizatsiya tarmog'i tubdan yangilanyapti. Toza ichimlik suvi quvurlari tortilib, elektr ta'minoti jihozlar rekonstruksiya qilinmoqda. Sakkizinchi 10 sentyabr kunlari O'zbekistonning doimiy vakolatxonasi Parijdagi UNESCO shtab-kvartirasida bo'lib o'tgan nomoddiy madaniy merosni muhofaza qilish konvensiyasiga a'zo davlatlar bosh assambleyasining 8-chi sessiyasida ishtirok etdi. Turizm qo'mitasining xabariga ko'ra, nomoddiy madaniy merosni muhofaza qilish bo'yicha hukumatlararo qo'mita a'zoligiga O'zbekiston nomzodini ilgari surish doirasida 2022-2026 yillarda O'zbekistonning mamlakatdagi boy nomoddiy madaniy merosni saqlash va ko'paytirishga doir sa'y-harakatlari taqdimoti o'tkazildi. UNESCO shafeligida nomoddiy madaniy merosni ommalashtirishga yo'naltirilgan tadbirlar, sharq taronalari, maqom va baxshi musiqiy festivallarining o'tkazilishida doimiy ko'mak uchun UNESCO kotibiyatiga, shuningdek, O'zbekiston elementlarini, jumladan 2019 yilda Xorazm lazgisini insoniyatning nomoddiy madaniy merosi reprezentativ ro'yxatiga kiritishga doir sa'y-harakatlarni
o'z navbatida taqdim etganiga. Tarixi ming yillarga borib taqaladigan mumtoz san'atimiz, maqom, milliy qadriyatlarimiz, an'analarimizga hamohangligi bilan ahamiyatli. Bugun Qashqadaryoda 15 dan ortiq maqomchilar ansambllari faoliyat olib bormoqda. An'anaviy ijrochilik yo'nalishi bo'yicha tugaraklar faoliyat ko'rsatmoqda. Ayni kunlarda bolalar musiqa va san'at maktablari hamda ixtisoslashtirilgan san'at va madaniyat maktablaridagi aynan maqom yo'nalishlarga 200 ga yaqin o'quvchi onlayn tarzda hujjat topshirdi. Onlayn hujjat qabul qilish jarayonida 14 ta yo'nalish bo'yicha 55 nafar o'quvchilardan arizalar va tegishli hujjatlar qabul qilindi. O'quv jarayonini boshlash bo'yicha ota-onalardan so'rovnomalar olindi. 200 nafar ota-ona an'anaviy tarzda o'quv jarayonlarini tashkil qilish bo'yicha rozilik bildirdi. 100 nafar ota-onadan onlayn tarzda o'quv jarayonlarini tashkil qilish bo'yicha rozilik olindi va karantin qoidalariga rioya qilgan holda kerakli jihozlar bilan xonalarimiz tayyorlandi va o'quv jarayonlarini an'anaviy tarzda boshladik. Shahrisabz shahar madaniyat markazi qoshidagi Baxtli bolalik namunali bolalar maqomchilar ansamblida ishtirok etuvchilar soni ham kundan-kunga ko'paymoqda. Ayni paytda badiiy jamoada 80 dan oshiq Shahrisabz shahar va tumanlardagi mavjud bolalar va san'at maktabi o'quvchilari ishtirok etishadi. Ansambl repertuarida 150 dan ortiq maqom va mumtoz ashulalar o'rin olgan. Badiiy jamoaga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi yurt hurmati hamda fidokorona xizmatlari uchun ordenlari sohibi Elmurod Boymurodov rahbarlik qilmoqda. Mumtoz va an'anaviy ijrochilik bu bizning ota bobolarimizdan meros bo'lib kelayotgan ajoyib san'at namunasidir. Hozirgi kunda maqom san'ati, mumtoz san'atimiz rivojlanib ketmoqda. Hattoki ana shu bolalar musiqa va san'at maktablarini o'quvchilari ham maqomdan saboq olmoqdalar. Bu bizni juda ham quvontiradi. Karantinga qaramasdan onlayn shaklda ham uylardan chiqmasdan mashg'ulotlar olib bormoqdamiz. Maqom san'atining gultoji bo'lgan shoshmaqomdan tortib, mumtoz san'at zamirida yaratilgan O'rtar ko'cha bog'i, Buxoro mavrigisi, Onatosh suvora, ya'ni katta suvora, Xorazm termalarini yosh ijrochilar mahorat bilan kuylashadi. Parizoda Elmurodova ansamblning eng yosh ishtirokchilaridan biri. U mumtoz qo'shiqlarni zavq va katta havas bilan avj pardalarda kuylaydi. 12 yoshda og'ir ashulalarni aytish sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Yo'q, qiyinchilik tug'dirmaydi. Maqom san'ati juda ham bir o'ziga tortadigan nolalari meni o'ziga jalb etgan. Ko'proq Munojot Yulchiyevaning qo'shiqlarini tinglaganim sababli san'atga qiziqishim bo'lgan. Maqom san'atini yanada rivojlantirish, mumtoz qo'shiqchiligimizni puxta o'zlashtirgan, uni qalban his etgan avlodni tarbiyalash maqsadida kelgusi o'quv yilidan boshlab viloyatda ixtisoslashgan maqom maktabi faoliyat boshlaydi. Ayni vaqtda tayyorgarlik ishlari amalga oshirilmoqda. Adiblar xiyoboni nafaqat adabiy muloqotlar, balki tom ma'noda ma'rifat maskaniga aylandi. Bu yerga tashrif buyurgan yurtdoshlarimiz, ayniqsa yoshlar, buyuk adiblarimizga hurmat, ehtirom ko'rsatish asnosida yuksak ma'naviy qadriyatlarimizni yanada teran his qilmoqda. Adiblar xiyobonida ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning o'tkazilishi an'ana tusun oldi. Ochiq osmon ostidagi adabiyot bog'i. Erta kuzning mana shunday farahbaxsh kunlarida bu bog' yanada fayzli, tarovatli ko'rinish olgan. Ajib maskandagi uzun qisqa yo'laklardan benazir asarlari bilan o'zbek adabiyotiga munosib hissa qo'shgan atoqli namoyondalarning haykallari tomon borar ekansiz, she'ru doston bo'lib aytilayotgan hayotning mangu qo'shig'ini eshitayotgandek bo'lasiz. Shun bo'ladek betakror asari bilan o'ziga ma'naviy haykal qo'yib ketgan G'afur G'ulomning haykaliga yuzlanib, uning bilib qo'yki, seni vatan kutadi degan
xotirlari shuringizga qo'yiladi. Chindan ham vatan xuddi ona kabi farzandlarini o'z bag'rida emin-erkin unib o'sishini va komil insonlar bo'lib voyaga yetishini kutadi. Toshkent davlat yuridik universiteti professor-o'qituvchilari va talabalari ishtirokida o'tkazilgan tadbirda ayni bu fikrlar yana bir bor ta'kidlandi. Qayd etilishicha universitetda G'afur G'ulom ijodini keng o'rganish va targ'ib qilish bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. Xususan adib nomidagi ko'krak nishoni ta'sis etilib, u ilk bora hassos shoirning qizi va G'afur G'ulom uy muzeyining direktori Olmasxon Ahmedova hamda mazkur muzeyning ilmiy xodimi Lutfulla Ilhomjonovlarga topshirildi. G'afur G'ulom hayotiga bag'ishlangan maqolalar tanlovi, G'afur G'ulom ijodiga bag'ishlangan she'rlar tanlovi, mushoiralar tanlovi. Bundan tashqari mana shu adib hayot va ijodini yoshlarimiz tomonidan sahnalashtirish, umuman ham ijodidagi asarlarni sahnalashtirish, umuman uni hayotidagi u yoki bu epizodlarni sahnalashtirishga qaratilgan mana bizda teatr studiyamiz bor, yoshlarimizniki u faol ishlayapti. Raqamlar har doim aniqlikni yaxshi ko'radi deyishadi. Lekin bo'lajak moliyachilarning adabiyotdan xabardor bo'lishi ham foydadan xoli emas. Toshkent moliya instituti jamoasining Abdulla Qahhor haykali poyida o'tkazilgan ma'naviy tadbirda bu haqida atroflicha so'z yuritildi. Har haftada bir kun bizi talabalarimiz mana shu adiblar xiyoboniga kelib, mana shu Abdulla Qahhor ijodiga bag'ishlangan turli kitobxonlik kechalari o'tkazib kelinyapti. Shuningdek, talabalarimiz o'rtasida biz Abdulla Qahhor nomidagi stipendiya joriy qildik. Adibni butun hayotiy ijodiy faoliyatini o'zida aks ettirgan muzey tashkil qilyapmiz. Bizning rejamiz bo'yicha mana shu 1-oktyabrda mana 1-bosqich talabalarimiz kelishiga biz sovg'a sifatida shuni ochmoqchimiz. Qoraqalpoq elining zabardast ijodkor farzandlaridan biri To'lebbergan Qaybergenovning haykaliga boqib, buyuk Amudaryodek shovullab yashab ijod qilib o'tgan taniqli yozuvchining bir-biridan betakror asarlarini yodga olamiz. Toshkent davlat agrar universiteti talabalari tomonidan aytilgan fikrlarda ayni jihatlar yana bir bor o'z ifodasini topdi. Tadbirda adib ijodini o'rganish hamda targ'ib etish faol ishtirok uchun bir guruh o'qituvchi va talaba yoshlar munosib taqdirlandi. Biz hozir 20dan ortiq mamlakat bilan oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda ishlar amalga oshiryapmizki, To'lebbergan Qaybergenov kitoblarini ingliz tiliga tarjima qilib, hozirgi kunda ularga ham targ'ib bor. Bundan tashqari biz hozirgi kunda Qo'yer bu moslamamiz asosan haykalni yoniga o'rnatmoqchimizki, ular kelib shu yerda nafaqat bular bilan og'zaki tanishish, balki o'ziga o'sha kerakli asarlarini, qiziqtirgan asarlarini yuklab olib ketishi ham mumkin. Adabiyot hamisha odamlarning ma'naviyatini yuksaltirishga xizmat qilgan. Bugungi murakkab zamonda ham insonlar qalbiga yo'l topishda adabiyotning ta'sir kuchi katta. O'tkazilayotgan ushbu tadbirlar ham ana shu ezgu maqsadga xizmat qilishi bilan juda ahamiyatlidir. Vazirlar Mahkamasining Davlat tilini rivojlantirish departamenti O'zbekiston Fanlar Akademiyasi hamda O'zbek tili adabiyoti va folklori instituti bilan hamkorlikda Davlat tilida ish yuritish deb nomlangan amaliy qo'llanmaning qayta ishlangan va to'ldirilgan nashri chop etildi. Mazkur qo'llanma taqdimotidan muxbirimiz xabar qiladi. Til millat ko'zgusi deyishadi. Lekin biz shunga munosib ko'zgu bo'la olayapmizmi? Ayniqsa, ijtimoiy tarmoqlardagi yozishmalarda ona tiliga bo'lgan e'tiborsizlikni yaqqol ko'rishimiz mumkin. To'g'ri, erkin so'zda ularni muntazam nazorat qilib bo'lmaydi. Lekin bu nuqsonlarning davlat idoralarida ish yuritishdagi hujjatlarda aks etishining oldini olish bugungi kunning dolzarb masalasiga aylangan. Shu ma'noda O'zbek tili va adabiyoti universitetida davlat tilida ish yuritish kitob taqdimoti bo'lib o'tdi. Unda tilimiz fidoilari, mutaxassislar ayni masalalarga alohida urg'u berdilar. Respublikamizning barcha tizimida, barcha sohalarda davlat tilida ish yuritishdan tortib, ko'chadagi tashqi va ichki reklamalarni ham davlat tilida bo'lishi, bundan tashqari ish yuritishda deylik, nima ishlar qilish kerak? Mana shu masalalar bo'yicha ham olimlarimiz tomonidan bugungi kunda qator mana shu yo'riqnomalar, lug'atlar, kitoblar nashr qilinmoqda. Taqdimoti o'tayotgan kitob ham shu tilimizni rivojlantirishga, shu joylarda davlat tilida ish yuritishga juda katta asosiy qo'llanma bo'lib xizmat qiladi. Davlat tilida ish yuritish qo'llanmasining chop etilishi bizni bugungi kunda davlat idoralarida xizmat yozishmalarini rasmiylashtirishda muhim manba bo'lib xizmat qiladi. Chunki so'zlayotgan nutqimizda, qo'llayotgan iboralarimizda, rasmiylashtirilayotgan hujjatlarimizda, men o'ylaymanki, davlat tilini nufuzi bo'lishi kerak.
Bevosita kitobga e'tibor qaratsak, mazkur qo'llanma to'ldirilgan, takomillashgan 9-chi nashr bo'lib, unda tashkilot va muassasalarning ish yuritish faoliyatida eng ko'p qo'llanadigan hujjatlar, ularni tuzish tartib-qoidalari masalalariga alohida to'xtalib o'tilgan. Ayni vaqtda oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari davom etmoqda. Bilimsizlik insonni yengil yo'lga boshlaydi. Bundan uddaburon kimsalar foydalanib qolishga urinadi. Abituriyentlarni o'qishga joylab qo'yishga ishontirib, katta miqdorda pul talab qilgan hojatbarorlarning rejasi bu gal ham ish bermadi. Tamagirlik va aldov yo'li bilan noqonuniy daromad orttirishni maqsad qilgan shaxslar qo'lga olindi. Ayni kunlarda mamlakatimizda oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari bo'lib o'tayotgan bir vaqtda abituriyentlarni o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilib, ulardan pul talab qilayotgan qo'shtirnoq ichidagi uddaburonlar ham uchrab turibdi. Xususan Samarqand viloyati Pastarg'om tumanidagi umumta'lim maktablarining birida matematika fani o'qituvchisi bo'lib ishlovchi 1992-yilda tug'ilgan fuqaro yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali 4 nafar abituriyentni Samarqand tibbiyot institutiga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qiladi va ularning har biri uchun 12 ming AQSh dollaridan jami 48 ming AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi va Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida mazkur shaxs kelishilgan puldan 40 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Samarqand pedagogika kollejida o'qituvchi bo'lib ishlovchi 1975-yilda Ishtixon tumanida tug'ilgan shaxs esa aldov yo'li bilan mahalliy fuqaroning ishonchiga kirib, uni Qozog'iston Respublikasining Chimkent shahrida joylashgan Miras universitetiga o'qishga kiritib qo'yish uchun undan 5500 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Jizzax shahridagi oilaviy poliklinikalardan birida bolalar shifokori bo'lib ishlovchi 1993-yilda tug'ilgan shaxs mahalliy fuqaroni Jizzax davlat pedagogika instituti maktabgacha ta'lim yo'nalishining sirtqi bo'limiga o'qishga kirishiga yordam berishini aytib, evaziga 8 ming AQSh dollari olayotgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyati boshqarmasi hamda departamentning hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan ushlandi. Dastlabki surishtiruv davomida u mazkur pul mablag'ini Toshkent pediatriya tibbiyot instituti klinikasida bolalar shifokori bo'lib ishlovchi 1988-yil Buxoro viloyati Romitan tumanida tug'ilgan hamtovog'iga berishi lozimligini ma'lum qildi. Shundan so'ng tezkor tadbir Toshkent shahrida davom ettirilib, Toshkent pediatriya tibbiyot instituti klinikasi shifokori jinoiy sherigidan 8 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Qo'qon davlat pedagogika institutining yoshlar masalalari bo'yicha mas'ullardan biri mahalliy fuqarodan uning tanishini mazkur oliy o'quv yurtining jismoniy madaniyat fakultetiga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilib, 3000 AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi hamda departamentning viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan ushlandi. Dastlabki surishtiruv davomida u mazkur pul mablag'ini institut fakultetlaridan birining dekaniga berishi lozimligini aytdi va tezkor tadbir davom ettirilib, fakultet degani ham 3000 AQSh dollarini olgan paytida qo'lga olindi. Endi hokimiyat tizimida uchrayotgan noqonuniy holatlarga e'tiboringizni qaratamiz. Jumladan Navoiy shahar hokimligi xodimi viloyat markazida joylashgan Navoiy kon-metallurgiya kombinatiga qarashli ko'p qavatli uydagi xonadonlardan birida yashovchi fuqaroga mazkur xonadonni xususiylashtirib berish evaziga vositachilar orqali muqaddam 200 AQSh dollari va 800 ming so'm oladi. Keyinroq esa yana 500 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati Navoiy viloyati boshqarmasi va departament xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda hokimiyat vakili so'ralgan pulni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, ushbu ishlarga aloqador bo'lgan boshqa shaxslarni aniqlash bo'yicha choralar ko'rilmoqda. Aslida ta'limda korrupsiya, kelishuvchanlik eng oliy jinoyat. Farzandim diplom olsa bo'ldi, u yog'i bir gap bo'lar deganlar bugun qattiq adashadi. Afsuski, qabul jarayonlaridagi nopokliklar yillar davomida korrupsiyaning eng og'riqli nuqtasi bo'lib kelgan. Bugun bunga qat'iy chek qo'yishga kirishilgan. Yana bir noqonuniy xatti-harakat to'xtatib qolindi. Samarqand davlat universiteti talabasining o'qishini mo'maygina mablag' evaziga boshqa oliygohga ko'chirib berishni va'da qilgan firibgar huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlarda qo'lga olindi.
Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti va ichki ishlar boshqarmasining Samarqand shahar bo'limlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Samarqand davlat universitetining sobiq prorektor yordamchisi U.I. talaba S.ning o'qishini vazirlikdagi yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali Urganch davlat universitetiga ko'chirib berish evaziga 800 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Telefon qilib, bizlar bir kunda borib qolamiz, pulni olib boramiz, qancha pul olib boray dedilar. Men aytdim, shu 800 AQSh dollarini aytgandan so'ng ular rozi bo'ldi. Dadam bilan maslahatlashaman, maslahatlashib ko'rib, telefon qilib roziligini va 4-sentabr kuni pulni olib kelishni aytdilar. Bu xabar ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlardan tarqalgandan so'ng Samarqand davlat universiteti ma'muriyati bunaqa xodim yo'qligini bildirib, bosh prokuraturaga raddiya bildirgan. 2018-yil shu matematika fakultetini tugatdim. Shu universitetda ishlash xohishim bildirgan uchun shu ma'muriyatga borib uchrashdim. Ma'muriyatda ma'naviyat ma'rifat bo'limiga borib uchrashgan Davronov Kamoliddin nomlish bo'lim boshlig'i ekan. O'sha kishiga uchrashdim. U kishi menga shu yetakchi, yoshlar ittifoqi yetakchisi hamda yotoqxonaga tarbiyachi lavozimda 0.25 shtatda ish borligini aytdilar. Men rozilik berdim, shu oyligi kamroq bo'lsa ham shu yerda ishlab tursam aslida ko'payadi deb. Qabul qildilar. 3 oy davomida shu yerda ishlab yurdim. Undan so'ng yoshlar bilan ishlash bo'yicha prorektor Ishtayev Alisher Abdug'aniyevich nomli meni chaqirdilar oldiga. Yoniga kirdim. Kirganimdan so'ng meni shu 1-son, 2-chi, 3-son yotoqxonadagi navbatchi tarbiyachi lavozimida hamda o'zini lekin u yerda tarbiyachi bo'lib ishlamaysan, men shu aytgan topshiriqlarimni bergan vazifalarni bajarib yurasan dedilar. Menga ma'qul tushdilar. Xo'p dedim, shundan keyin ishim o'zgartirdi. Shu prorektor Ishtayev Alisher Abdug'aniyevich shu pomoshnik bo'lib ishlab keldim. Hozirgacha ham shu ishdan ketgan bo'lsam-da ham, lekin shu Ishtayev Alisher prorektorda aytgan topshiriqlarni bajarib yuraman. Mazkur holat yuzasidan departament Samarqand shahar bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergovga tegishligi bo'yicha Samarqand shahar prokuraturasiga yuborilgan. Oson pul topishni o'ziga kasb qilib olgan firibgar bugun qonun oldida javob bermoqda. Bu dasturimizdagi so'nggi xabar edi. E'tibor uchun rahmat. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.